Assalomu alaykum aziz Infactor YouTube kanali muxlislari. O'zbekistonda freelance istiqboli yoshlar ittifoqi tashabbusi bilan tashkil qilingan onlayn forum Infactor hamkorligida. Bugun mana 2-chi kun, 4-chi sessiya desek adashmagan bo'lamiz. Kecha kun davomida 3-ta qismini har xil soha vakillari bilan suhbat qilgan bo'ldik va bugun nasib qilsa mehmonlarimiz juda yangi rakursdan o'zini mas'uliyati bilan farqlanadigan soha vakillari va shu loyihani tashabbuskorlaridan O'zbekiston yoshlar ittifoqi raisi Alisher aka Sadullayev kelganlar. Olimjon aka To'ychiyev, innovatsiya vazirligi vazir o'rinbosari hamda bloger, huquqshunos Xushnudbek aka Xudoyberdiyev. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz Senfaktor kanalining muxlislari. Sizlar bilan ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Kechagi kunimiz juda fayzli, barakali bo'ldi. Juda muxlislarimizga yoqadigan mavzular bo'ldi. Dolzarb masalalar ko'tarildi. Bugun shu masalalarni hal qilishda juda katta kuchga bo'lgan ega mehmonlarimiz o'tirishibdi. Xush kelibsizlar. Alisher aka, Xushnudbek aka, Olimjon aka. Alisher aka, savolni sizdan boshlasak, baribir tashabbuskor kechagi mana yurtimizda g'alabani 75 yilligi hamda xotira va qadrlash kuni munosabati bilan yurtboshimiz bilan bir qatorda tadbirlarda ishtirok etib kela olmadinglar. Bugungi yig'ilishimiz sababi qanchalik mavzu aktual va yoshlar ittifoqi aynan shu tashabbus bilan chiqishini aktualligidan boshlasak, keyin qolgan savollarni yoritaveramiz. Assalomu alaykum. Birinchi o'rinda bu tabiiy menimcha vaz holatda bo'layman, sababi ishsizlik baland bo'lgan har qanaqa davlatda umuman o'sha aholisi nuqtai nazaridan yaratilayotgan ish o'rinlari kam bo'lsa, davlat baribir o'sha ko'proq aqliy resurslarni ishlatishga o'tadi, tabiiy resurslardan ko'ra ko'proq va freelancing bu aqliy resurslarni ishlatish menimcha eng yaqqol namunasi deb o'ylayman, sababi juda ham ko'p davlatlar mana shu krizis vaqtida yoki misol uchun resurslari cheklangan vaqtida asosan o'sha ko'zda tutilmagan resurslarni ishlatishni yo'lini topishga qidirishga harakat qilgan. Misol uchun bu mana dunyodagi yaqqol misollari Hindiston bilan Bangladesh, Pokiston ko'proq mana hozir freelancerlik bo'yicha ko'p qayd etilyapti, sababi bu davlatlarda o'sha yaratilayotgan ish o'rinlari biz ikki xil misol uchun qismga bo'lsaylik, hard bilan soft, ya'ni hard yo'nalish bu misol uchun oldindan mavjud bo'lgan, aytaylik, poyezd yo'li qurishda kerak bo'ladigan ishchi. Ya'ni poyezd relsini qurish uchun svarka qiladigan odam kerak. O'sha avtomatik ravishda hard skillga ega bo'lgan odam bo'ladi. Ya'ni o'sha bir ma'lum bir injiniering aytaylik funksiyasini bajaradigan kasb. Ikkinchisi misol uchun soft, mana hozir rivojlanayotgan narsa nima? Hard yo'nalishdagi ko'plab sohalar kashf qilgan bo'linsa ham, soft hali kashf qilib tugatilmadi. Bu chunki hali ko'p davom etadi. Poyezd yo'lini qanaqa qurish, qanaqa yurishi, harakatlanishi hammasi aniq bo'lgan. Endi poyezd yo'lini qanaqa qilib effektiv ravishda ishlatish, uni misol uchun ob-havoga moslashishi yoki tezligidagi qanaqadir bir hudud bilan qo'yiladigan o'rtasidagi bir bog'liqlik, analitik ma'lumotlarni yig'ish, oddiy samolyot uchishi bo'lsa, misol uchun samolyotni qanaqa uchishi, havodagi qushlarni qanaqa qilib migratsiya qilishiga chon bo'lgan muammolarni o'rganish uchun softni qo'shish kerak bo'ladi. Zamon shu soft skillslarni talab qilishni boshlayapti. Xuddi shunaqa boyagi Hindiston, Bangladesh, Pokistonda ham ular o'sha eng migratsiyani oldini olish, uni migratsiyani oldini olish emas, migratsiyadan unumli foydalanish uchun eng bir asosiy bir usullardan bittasi freelancing hisoblanadi. Davlatning o'zida qolib, u misol uchun hech qanaqangi bir joy tanlamaydi. U balkim Amerikadir, balkim Yaponiya, balkim Hindiston. Eng muhimi inson uchun kerakli bo'lgan o'sha skills deyishadi ingliz tilida, mahorat, ko'nikmaga ega bo'lsa bo'ldi. Hattoki mana hozirgina siz bilan maslahatlashgan vaqtimiz o'qib qoldik. O'sha Hindistonda juda ko'p o'sha quvaraga kirib savol bersam, ya'ni Hindistonda freelancingga qanaqa qarashadi desam, bir kichkinagina status bor ekan. Ya'ni dollarda pul topib, rupiyada ishlatish mazza deb yozib qo'yishdi. Ya'ni o'sha Hindiston o'zida turib, ular dollar orqali misol uchun ham chet el kompaniyalariga ishlab pul topishadi. Ham Hindistonning o'zida misol uchun yashash sharoitlari, umuman xarajatlari pastroq bo'lgani uchun sezilarli ravishda Amerikaga qaraganda bu ko'proq imkoniyat yaratadi. O'zbekiston ham misol uchun xarajatlar nuqtai nazaridan unaqa qimmat davlatlar sirasiga kirmaydi yashash xarajatlari. Lekin chet eldan freelancing pul topib O'zbekistonda yashayman desa, menimcha birga bir qo'shib ikki emas 11 qilamiz deysiz-ku Hasan aka. Xuddi shunga o'xshagan bir misol deb-ku. Shuning uchun men o'ylayman, freelancing O'zbekiston uchun ham hozirgi kunda ayniqsa
60% yaqinini yoshlar tashkil qiladigan davlat uchun juda ham kerakli tashabbus. Va agar bu to'g'ri yo'lga qo'yib yuborilsa, hali bu haqida yana ko'p suhbatlar, takliflar, misol uchun jarayon davomida gapirib o'tishga harakat qilaman. Bizani yurtimizdagi mana shu prezidentimizdan olib borayotgan ishlariga bir katta hissa qo'shadigan bir soha bo'lishi mumkin. Istiqboli katta. Shunday. Lekin yechimlar ustida ko'p ishlashimiz kerak. Nima muammolar, nima yechimlar bizni kutyapti? Mana bejiz yurtboshimiz bunga alohida e'tibor qaratmadilar. Bejiz bunga o'xshagan forumni bir yana bir fokus qaratish nuqtai nazaridan shu sohaga oid, shu mavzuga oid insonlar chaqirilmayapti. Har bir inson o'zini bir fikrini etsa ajab emas, mana shu forum natijasida bir turtki bo'lib yana o'ziga ta'sir qilsa. Xushnudbek aka, Olimjon aka, o'zingizlarning fikrlaringizni ham qo'shib. Albatta. Ruxsat bersangiz, hozir Alisher Zafarovich aytgan gaplarga qo'shilgan holda bitta narsa aytmoqchiman. Haqiqatan ham freelance boyiga aytib o'tilgandek hard soft skills'lar orasida alohida bir imkoniyatni ko'rsatib beradigan bir platforma sifatida ham ko'rsa bo'ladi yoshlarimiz orasida. Hamda bu yana bir narsasi, nafaqat yoshlar, bu yosh tanlamaydi freelance'ga keladigan bo'lsak. Yana bir tarafi shundaki, hozirgi kunda mana pandemiya sharoiti butun dunyo sharoitida juda ham yaqqol ko'zga tashlanib qoldi. Haqiqiy butun davlatlardagi shu qonunchiligida ham, mehnat bozoridagi ham ahvoli, real ahvoli aynan mana shu holatda. Freelance'da o'ylaymanki, o'rni juda ham katta va yana bir narsani ta'kidlab o'tmoqchimanki, chegaralangan shartlarda, sharoitlarda innovatsiyalar paydo bo'lishiga juda ham katta imkon yaratiladi va aynan mana shu nuqtai nazardan freelancerlar mana shu innovatsiyani nafaqat yaratish, balki hayotga tatbiq etish nuqtai nazaridan juda katta imkoniyatlar eshigini ochib beradi. Xuddi shu o'rinda freelance haqida mana bundan oldingi fikrlar forumida tomonda ishtirokchilar fikrlarini ko'rib, ular tomonidan bildirilgan masalalar haqida qaytarmaslik uchun yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Birinchi navbatda freelancerni tashkil etish nuqtai nazaridan o'ylaymanki, bu qonunchilik nuqtai nazaridan uni to'g'ri tashkillashtirish masalalari ko'rib chiqilish kerak. Shu bilan birgalikda freelance bilan birgalikda rivojlanadigan tizimlar bor. Ekotizim deb qaraydigan bo'lsak, agar shu ekotizimda rivojlanishiga qanday narsalarga e'tibor kerak berishligi, e'tibor qaratish kerakligi, xuddi hozir mana aytib o'tilgan fikrlardek Indiya, Pokiston yoki bo'lmasa Bangladesh misoliga to'xtaladigan bo'lsak, har bir bozorda o'ziga yarasha bir o'zgacha taraflari bo'ladi. Xuddi shu narsaga ham alohida e'tibor qaratish kerak deb o'ylayman. Hozirgi bundan oldingi bildirilgan fikrlarda mana ko'rib, haqiqatan tanishib chiqishga imkoniyat bo'ldi. Asosan bu chet el mamlakatlari bilan bo'lgan ishlar, asosan chet el mamlakatlarida juda ham katta tatbiq etilayotganligi, o'sha Amerika Qo'shma Shtatlarida 30%gacha, 1 trilliongacha pullar jamlanganligi fikr bildirildi. Albatta bu juda ham e'tiborga loyiq, lekin buning boshqa bir tarafi ham borki, bu yerda jamiyatni o'zi qanchalik bu masalaga tayyor yoki tayyor emasligi. Har qancha qonun chiqarish mumkin, har qancha bunga moliyalarni yo'naltirish mumkin, lekin jamiyatni o'zi mana shunga fikr bo'lmasa, tayyorgarlik bo'lmasa, bu bir qandaydir masalada qiyinroq bo'ladi. Oddiy misol qilib aytadigan bo'lsak, ma'lum bir mana men o'zim maktabda ham faoliyat yuritaman, ixtisoslashtirilgan maktab internati direktori sifatida. Ota-onalar bilan ko'p suhbatda bo'laman. Bitiruvchi sinf o'quvchilari mana bu yil o'qishga kirish kerak, tayyorgarlik ko'rish kerak, shu masalada ko'p maslahat so'rab kelishadi. Qaysi institutga bolalarni yo'naltirsam bo'ladi? Qaysi ishlarni amalga oshirsam ertaga qiynalib qolmaydi degan fikrlarni bildirishadi. Freelance sohasida albatta oliy ta'limga ega bo'lish talab etilmaydi. Va aynan mana shu oliy ta'limga ega bo'lmasdan tura bo'la turib pul topish imkoniyati haligacha ko'plab ota-onalarda birmuncha nima desam ekan shubhali fikrlarni uyg'otadi. Qanchalik bu ertaga o'zini oqlab keta oladi? Qanchalik bu o'zi haqiqatan yo'lini topib keta oladimi hayotda, yo'qmi? Keyin shu bilan birgalikda freelance yana bitta bir e'tiborli tarafi, u doimiy emas. Xuddi alternativ energetikaga o'xshaydi. Ya'ni demak biz mana shu muammoni qanday to'g'ri hal qilish bo'yicha o'sha energiyani akkumulyatsiya qiladigan yo'lini ham o'rgatib tashkillashtirishimiz kerak bo'ladi deb o'ylayman. Amerika yo bo'lmasa boshqa davlatlarda bu narsani rivojlanganligi eng katta turtkilardan biri, sababdan biri aynan mana shu freelance'ga bo'lgan talabning mavjudligi. Hozirgi kunda O'zbekistonda ichida bu asta-sekinlik bilan rivojlanib borilyapti. O'ylaymanki, biz ko'proq o'zimizda mahalliy ishbilarmonlarimizni ham ko'proq mana shu ishlarni mahalliy darajada tashkil etishga bir yo'lini tashkillashtirishimiz kerak bo'ladi. Men xayolimda sanab o'tgan bir to'rtta asosiy masalalardan shu edi. Talab oshishi uchun nima o'sish kerak, nima o'zgarish kerak nazaringizda? Talab oshishi uchun freelancerlikka bo'lgan talab oshishi uchun eng avvalo mana mana shu pandemiyaga o'xshagan holatlar ham talabni oshirib qo'ydi yaxshigina. Bizdan bog'liq bo'lmagan. Bunaqa bo'lmasin ilohim. O'zi bozor rivojlanishi kerak bo'ladi eng avvalo.
bozor rivojlangan sari, ya'ni ikkita tomon tengma-teng rivojlanmasa, o'z-o'zida masalan, hozir ham misol uchun talab bordir, lekin freelancerlar yo'qligi uchun ish beruvchilar boshqa o'sha klassik usuldan, ya'ni xodimni olib kelib, ofisga o'tirg'izib, ishlatish usulidan foydalanib qo'ya qoladi, chunki nariyoqda yaxshi takliflar yo'q. Nisbatan yoki faqat taklifli zo'r bo'lsa yo, lekin tadbirkorlik o'zi unaqa yaxshi rivojlanmagan bo'lsa, tadbirkorlik muhiti u qandaydir freelance yollab ishlatish uchun ham ko'nikma kerak. Tadbirkorda o'zidan o'zi bitta tadbirkor men bugundan boshlab freelance yollayman, ishlataman deya olmaydi. U qanaqa ishlatish kerak? Madaniyat shakllanishi kerak. U bilan huquqiy munosabatlar qanday bo'ladi? Misol uchun qanaqa shartnoma qiladi? U pulni olsa-yu, qilib bera olmasa nima bo'ladi keyin? Sudlashish kerakmi? Nima qilish kerak? Tajribasi yo'q. U xodim sifatida shtatda turadimi, turmaydimi? Soliqlar qanaqa bo'ladi? Kim qanaqa soliq to'laydi? Menga xizmat haqini bersam, u qanaqa bo'ladi? Men qanaqa bo'laman? Misol uchun oddiy tadbirkorlik nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, statistikasi qanaqa bo'ladi uni? Misol uchun statistik hisobotlar bor, tegishli organlarga topshiriladigan. Qanaqa bo'ladi? U xodim sifatida beramanmi, 50 ta freelancerimmi yoki umuman ko'rsatmasdan men o'zim ishimni qildiryapman-ku, davlatga aytishim shartmi, shart emasmi? Savollar ko'payib ketaveradi bu jarayonda va bu savollarga yechimi bo'lmagan, javob bo'lmagan har qanaqa tadbirkor ham freelancer ishlata olmaydi. Juda unaqa platformani paydo bo'lishi yoki talab taklifi birdan o'sishi ham ikkita tomonni bir-biriga uchrashtirib qo'ya olmaydi. Mana zo'r narsa, zo'r fikr aytdingiz-da. Masalan, deylik, talantli kadrim yo'q, dizaynim yo'q, mana shu tadbir qilish kerak. Har qanday davlat tashkilotiga ham tez zo'r dizayner topgan, zo'r rolik qilsin dedi. Video montajyor yo'q shtatda, vazirlikda yoki boshqada. U borib firma bilan shartnoma qilsa, men firma emasman, men yaxshi talant bo'laman. Pulimni to'la dedi. Abula aytadi, men qonun doirasida senga naqd bera olmayman, plastikka to'la olmayman. Mana men shu ham boyagi huquqiy jihatlarimni nima qilishimiz kerak? Uning uchun qonun bo'lguncha poylab o'tiraveramizmi yoki oldin bu yoq rivojlanib ketdi? Buning yechimlari bor. Endi bu yechimlar davlat tashkilotlarida qay darajada ishlaydi bilmadim. Bu yerda sal byurokratiya yaxshigina rivojlangan. Ya'ni moliya yo'q, YTT bo'lsin, MCJ bo'lsin, u bo'lsin, bu bo'lsin. Sen freelance yollashga ehtiyojingni isbotlab ber va hokazo bir dunyo, ya'ni tadbir ham o'tib ketadi. U tadbir ham o'tib ketadi. Birjada. Ha, u va o'sha boyaga rolik tayyorlamoqchi bo'lsa, 15 ta rasmdan ali slayd show qilib, o'sharni tayyorlab qo'ya qolishadi noilojlikda. Birjaga qo'y va hokazo. Endi xususiyda menimcha hech qanaqa muammo yo'q. Fuqarolik huquqiy munosabatlar bilan bu tartibga solinib ketilaveradi. Ya'ni siz shartnoma qilasiz, u bilan xizmat ko'rsatish shartnomasi, u sizga qaysidir xizmatni ko'rsatish majburiyatini o'z zimmasiga oladi. Siz shu xizmat evaziga qaysidir miqdorda haq to'lash majburiyatini olasiz. U haqni qanday to'laysiz? Naqdami yoki bo'lmasa plastikiga o'tkazib berasizmi? Uni shartnoma shartlarida kelishib olasiz. Va qilib bera olmay qolsa nima bo'ladi? Misol uchun, vaqtida qilib bera olmay qolsa, kimdir penya to'laydi, siz vaqtida pul to'la olmaysiz, nima bo'ladi? Hammasi bitta shartnoma bilan hal bo'ladigan masalalar aslida. Lekin umuman olganda bu narsalar juda huquq analogiyasi sifatida u yoqdan bu yoqdan olmaslik uchun bir freelance degan tushunchani qonunchiligimizga kiritishimiz kerak. Balki alohida freelancerlik to'g'risidagi qonun shart emasdir, lekin misol uchun aholini ish bilan ta'minlash yoki o'z umuman mehnat munosabatlariga oid bir qancha qonun hujjatlarimiz bor. Hech bo'lmasa qayerdadir mana shunaqangi status borligini, shunaqa insonlar ham mavjudligini va ular bilan ertaga davlat organi ham moliyaga borganda, g'aznachilikka borganda men freelancer yollayapman desa boshini qotirmaydi. Kim u freelancer? Qayerda yozilgan? Topib ber. Asosing yo'qmi? Bu qila olmaysan. Shunaqangi masala bo'lmasligi uchun ha, falon qonunni, falon moddasiga ko'ra freelancer yollash imkoniyatiga ega davlat organi ham xususiy tashkil. Biz shuning uchun yollamoqchimiz deb osonroq bo'ladi, ya'ni har tomondan oson bo'ladi. Misol uchun blogerlar misolda oladigan bo'lsak, 2014-yilgacha bloger degan tushuncha qonunchiligimizda bo'lmagan. Ya'ni men blogerman desa kimsan sen degan, masalan, yoki bir axborot olmoqchiman, xabar tarqatmoqchiman desa, istalgan paytda hali noqonuniy, norasmiy blogerlar deb nimadir bo'lishi mumkin bo'lganda, 2014-yilda blogger degan tushunchaga ta'rif berildi. İlk marta qonunchilikda axborotlashtirish to'g'risidagi qonun kiritildi. Alohida qonun qilinmadi, shunchaki bitta moddaga bloger bu falonchi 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 shaxs degan
Buni o'zi tan olinishi. Ya'ni davlat qonunan shunaqa insonlar borligini tan olyapti. Bu o'zi katta narsa. Shuning uchun avval biz freelancerlarni qonun nuqtai nazaridan tan olishimiz kerak. Hali odam o'rinda ko'rilmagan paytda odam o'rinda ko'rishimiz kerak. Shunaqangi bir insonlar toifasi borligini tan olishimiz kerak. Hali biz uni hali mehnat bozorida ularni o'rni kattaligi, uni haligi davlat iqtisodiyotida xususiy biznesda rivojiga katta hissa qo'shishi haqidagi gaplarga borishimizdan oldin biz ularni tan olib, ularga bir status berganimizdan keyin bu yog'i o'z-o'zidan bo'laveradi. Alisher aka, Olimjon aka, endi mana davlat vakili sifatida mutasaddi shu sohani rivojiga bize 100 ta odam bitta gapirishimiz boshqa yo'q. Sizlarda bu mas'uliyatni kalibri yoki bir imkoniyati kattaroq soha vakili sifatida sizlarga o'xshagan tashkilotlarning o'rni bu masalani yillar davomida yechimini topa olmagan holatdan birdaniga yechim topishda qanaqa vazirliklarni yoki yoshlar ittifoqini o'rni qanchalik tezroq bu sohani rivojiga hissa qo'sha olamiz. Hasan aka, men o'ylayman, bu hozir bizga yangi narsa qilishimiz shart emas. Voy, Xushunbekka to'g'ri aytdilar. Menimcha birinchi o'rinda bizga hozir tajribani bilishimiz kerak. Chunki o'sha hozir freelancer sifatida ishlayotgan odam bilan maslahatlashib, mana shu sohadagi vakillar bilan suhbatlashib, O'zbekistonda turib, xorijiy kompaniyalar yoki mana shu freelancing platformalar orqali ishlashda nima muammolar borligini o'rganib, agar qonunchilik misol uchun doirasida yetish mumkin bo'lsa, qonunchilik bilan yoki misol uchun mana ko'pchilik freelancingni rivojlantirish kerak deganda asosiy o'sha 2-3 ta masalani ko'tarishyapti. Bu o'sha internet tezligi deydi ko'pchilik. Bu ham har xil misol uchun vaziyat yoki xorijiy pul o'tkazish misol uchun aytaylik usullarini aytishadi. Xorijiy banklar bilan mana PayPal aytishadi, Payoneer va boshqasini qanaqa ishlatsa bo'ladi deb savol berishadi. Yo'q, masalan misol uchun O'zbekistondan turib ular bilan ishlaganda bu xushunda ketgandagi qanaqa bir statusga ega bo'lib ishlaymiz degan status. Qonunchilikda bizga ko'rsatilganimiz bu degan narsa. Menimcha buni hozir to'g'ri O'zbekiston qonunchiligida juda ham ilgarilab ketyapti. Ya'ni ma'lum bir soha hali o'z rivojiga yetmasdan turib, o'sha masala to'g'risida o'sha soha yo'nalishidan qonunchilikda tashabbuskorlik tez bo'lyapti. Bu bir tarafdan quvonarli narsa, bir tarafdan misol uchun teskari effekt berishi mumkin. Ya'ni hali o'sha soha o'zi pishilib yetmaguncha uni kamchiliklarini bilmasdan turib biz misol uchun davlat xodimlari bitta qaror chiqarib qo'yishimiz noto'g'ri-da. Buni umumiy misol uchun o'sha freelancerlar yig'ilib, maslahatlashib yechim bersa, o'shanda yaxshi bo'lardi. Shuning uchun ham jamoatchilik tashkilotlari, kengashlar, o'sha sohasida kuchli bo'lgan freelancerlarni mana shunaqa community, ya'ni jamiyat sifatida shakllanishi muammoni yechishda muhim rol o'ynaydi. Chunki men misol uchun aytaylik, o'rgansam ham, harakat qilsam ham, freelancerlik haqida har kun tadqiqot qilsam, internetdan o'qisam ham, lekin uni ikir-chikirlarini bilmayman-da, ich-ichida nima muammo borligini. Hozir mana internetga kirib research ko'rdim, misol uchun, umuman mana tushuncham bo'yicha shu freelancerlik bozorini ham hozir 2-3 ta qismga bo'lib qo'yilgan. Ya'ni jahon bozori bor, ya'ni ingliz tilida misol uchun o'sha ko'proq talab bo'ladigan bozor. Bu Amerika, Buyuk Britaniya yoki ingliz tilida so'zlashuvchi davlatlar. Ikkinchi bozor bor SNG, ya'ni MDH davlatlar, mustaqil davlatlar hamdo'stligi. Bular ko'proq rus tilida freelancerlik o'sha jamiyatlarni tashkil qilishgan. Uchinchisi bu bizdan umuman ajralib qolgan Xitoy bozori bor. Hozir ko'pchilikni eshitdim, o'sha Fiverr, Upwork, freelancer.com haqida gapirishgan. Lekin Xitoydan vitmart.com deganim bor ekan. Xitoy o'zining freelancerlarning community'si va bularda ham xuddi shunaqa boya bir bular aytib o'tishdi, ma'lum bir qonun bilan qanaqadir hali bu ko'rsatilmagan. Ya'ni bu soha misol uchun aynan mana shu etiklik status beriladi. Mana bunaqa imtiyozi bor, mana bu narsasi bo'ladi degan narsa yo'q. Bizda ham shu pishilib yetsa, albatta davlat misol uchun hozirgi siyosatda menimcha bu chekida turilmaydi. Chunki prezident hozir maksimum ravishda shu blockchain bo'yicha misol uchun butun dunyoda qanaqadir bir keng muhokamalar boshlandi. Bizda blockchainni shunday legallashtirib qo'yishdi umuman. Ana kriptovalyutani ham biz misol uchun qonunlashtirib qo'ydik. Ishlatish mumkin shu narsani. Xuddi shunaqa men bu sohada ham qonunchilik tez yurib ketadi deb o'ylayman. U kechikmaydi. Lekin eng muhimi bu o'sha bozorning eski qadimgi qadriyati talab bilan taklif. Ya'ni biz qaysi bozordagi talabga O'zbekistondagi ta'lim olayotgan va o'sha ta'lim muassasalarini bitirgan yoki hozirgi ishlamayotgan yoshlar o'zini misol uchun taklif bilan javob bera oladi. Ya'ni biz hozir jahon bozoridagi Fiverr yoki Upwork misol uchun freelancer.com bo'lsa kerak. O'sha yerdagi top 3 ta misol uchun men hozir
ko'rib chiqdim. Qaysi soha eng kerakli sohaligim? Bittasi bu coding, ikkinchisi translating, ya'ni birinchisi dasturlash, ikkinchisi tarjimonlik qilish, uchinchisi grafik dizayn. Shu uchta soha bo'yicha bizani kadrlarimiz jahon darajasidagi talabga javob bera oladimi degan savolga bizga ko'proq e'tibor berishimiz kerak. Maktabda ham, kollejda ham, litseyda ham agar biz freelance bozorida o'z o'rnimizga ega bo'lmoqchi bo'lsak, aynan shu sohalarni tahlil qilgan holda o'sha sohaga yo'naltirishimiz kerak. Bu ham o'zgaruvchan, buni volatile deyishadi ingliz tilida, ya'ni bir xil bo'lib turmaydi. 10 yildan keyin kasblarni yoki misol uchun skillslarni tendensiyasi o'zgarishi mumkin. Ya biz bilmagan yangi qanaqadir bir mahorat ko'nikmalar bozorga kirib keladi. Agar biz misol uchun davlat xodimlari sifatida buni tahlil qilibman, misol uchun Mehnat vazirligi to'g'ridan-to'g'ri shuni tahlil qilish kerak deb o'ylayman. Agar shuni tahlil qila olishsa va prognoz berishsa-da maktablar yoki misol uchun kollej litseylar ta'lim beradigan misol uchun maskanlar bolalarni jahon bozorida raqobatbardosh bo'lish uchun shu yo'nalishda ishlatish kerak degan narsa bo'lishi mumkin. Lekin bu juda qiyin narsa. Bu millionlab dollarlab research tahlil talab qiladi. Dunyoning eng mashhur kompaniyalari misol uchun Boston Consulting Group, McKinsey ham buni juda yillab tadqiqot o'tkazishadi. Ya'ni bu butun dunyoning muammosi. Bozorga biz bozorga tayyormizmi degan savolni har doim berib borish. O'zbekiston holatida bunga bir kichkina yechim berish mumkin. Misol uchun men o'zimning kichkina tadqiqotlarimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, hozir davlat qilishi mumkin bo'lgan eng yaxshi yechimlardan bittasi maktabda, litseyda, kollejda, universitetlarda bolalarni tanqidiy fikrlashga o'rgatish. Nimaga? Qanaqa qilib tanqidiy fikrlashga o'rgatish, yordam berish mumkin degan savol tug'iladi. Men oldin fikrim shunaqa edi, ko'pchilik bizga shu Yapon misolini keltirishadi. Yaponiyada bolalarni bog'chadan o'sha alohida guruhlarga bo'lib, qiziqishiga qarab ulg'aytirishadi deyishadi. Aslida bu tendensiya ham eskirishni boshlayapti. Sababi jahonda tendensiyalar shunaqangi tez o'zgaryaptiki, 10 yil oldin o'rganilgan kasb sohalari 10 yildan keyin bo'ladimi-yo'qmi bilmaymiz biz. Lekin muammoni yechish uchun kim kerak bo'ladi? Tahlilni, analitikani kuchli qiladigan kadr. Ya'ni bitta muammoni oldiga tashlaysiz, brainstorming qiladi jamoasi bilan, ustida ishlaydi, unga yechim topadi. Odamzodni har doim qutqargan narsa ham ma'lum bitta kasb yoki mahorat ko'nikma emas, fikrlash. Ularni biz fikrlashga o'rgatsak, har qanaqa qiyin joyda ham o'rganib oladi. Shuning uchun ham mana Yevropada juda ham bu narsa mashhur, rivojlangan davlatlarda bor. Double misol uchun hozir double job deyishadi yo double skills deyishadi. Men hozir aniq terminni eslamadim. Nimaga? Mana Amerikada hozir juda ko'p Forbes'da ham, New York Times'da ham, Business Insider'da ham bir xil maqola chiqadi har safar. Insonlar hozir yaxshi yashash uchun bitta kasb yetmaydi. Chunki raqobat kuchayib ketgan. Ingliz tilini bilishi o'zi bu standart bir talabga o'xshab qolgan. U bizga qo'shimcha kuch bermaydi. Shuning uchun ular nima qilyapti? Ingliz tili o'qituvchisi plus yaxshi aytishlik bo'lishi kerak. Ingliz tili o'qituvchisi plus yaxshi YouTube blogger bo'lishi kerak. Ingliz tili o'qituvchisi plus yaxshi misol uchun kontent yozuvchisi bo'lishi kerak. Ingliz tili o'qituvchisi plus misol uchun tarbiyachi bo'lishi kerak degan o'sha narsalar qo'shilib ketgan. Ya'ni zamon qancha shiddat bilan rivojlangan sari boya bizga qo'yilgan talablar ham o'zgaraveradi. Bularni eng qiziq joyi biz nima qilamiz degan savol berildi-ku. 35 yoshli odam ingliz tili o'qituvchisi bo'lgandan keyin 20 yoshli yosh bitta keldi, ingliz tilini biladi, YouTube'da blog yurg'izadi, maktab obro'sini yaxshiroq ko'taradi, maktab uni ishga oldi. 35 yoshli o'qituvchi nima qilishni o'ylaydi? Agar u fikrlash, tanqidiy o'zini ustida ishlash, tahlil qilish qobiliyatiga ega bo'lsa, darrov internetga kirib, nima skillsni o'rganishim kerak, nima ko'nikmani o'rganishim kerak deb ikkinchisini o'rganishni boshlaydi. Shuning uchun ham bu boyagi lifelong learning degan terminga bog'lanib ketadi. Butun umr o'rganishimiz kerak. Butun umr. Boyagi odam 35 yoshli odam o'rganmasa shartta turib, bu boyagi yetgan strategiyamiz ish bermaydi. Ya'ni bitta-yu bitta bizni qutqaradigan narsa insonlarni tahlil qilishi, o'z ustida ishlashi va doimiy rivojlanishini bizga singdira olishimiz kerak. Juda ajoyib suhbat bo'ldi. Mana hozir 500 ga yaqin inson to'g'ridan-to'g'ri onlayn bizani kuzatishyapti. Kechani o'zidagi 3ta ko'rsatuvimizda 20 mingdan ortiq inson tomosha qildi. Mana hali bir kun o'tmagan. Bu degani shu mavzularga bo'lgan qiziqish yaxshi. Sababi mana hali aytdingiz, 34 million aholimiz bo'lsa, 60% yoshlar, bu 20 million. Bu davlatimiz oldida turgan katta masala shu yoshlar nima qilsak, o'zini aravasini o'zi sudraydi. O'zi yaxshi pul topadi deydigan masala bejiz ko'tarilmadi. Mana ko'p kechagi suhbatlarni ko'rsagan, bugungi suhbatlarda ham hammasining negizida birinchi oson, mayli katta davlatdan pul talab qilinmaydigan
internet tezligi va sifati va narxi haqida mavzuni ko'tarishyapti. Shunga har birlari o'zlarining fikrlarini bildirsa, ajab emas. Shu 2 kunlik tadbirdan keyin shu narsani qoyillatib bir yaxshi yechimga chiqsa sabab bo'lsa, shu forumning oldidagi eng katta yechim bo'ladi deydigan savollar ko'p tushyapti. Shunga mana munosabatingizni bildirsanglar, rahmat. Nomer 20 kunlik oldim, balkim bir oylardir. Behzod Hoshimov bilan bir Zoom orqali suhbat qildimdi kanalimda. O'shanda Behzod bilan suhbat oxirida so'radim. Behzod, misol uchun iqtisodchi sifatida fikringiz qanaqa? Mana shu pandemiyadan keyin, masalan, O'zbekistonda nimalar o'zgaradi? Qanaqa bir dunyoqarashimiz qayta tomonga o'zgaradi? Iqtisodimiz qanaqa o'zgaradi desam, u bir nechta o'zgarishlarni sanadi. Birinchi bo'lib u bitta narsani aytdiki, mana shu pandemiyadan keyin, deyapti, aholida shunaqangi tushuncha paydo bo'ladiki, internet bu birlamchi ehtiyojligi. Ya'ni bu o'sha chiroq, siz elektr, gaz, suv kabi internet ham odamlar uchun birlamchi ehtiyoj ekanligi, talab ekanligini odamlar tushunadi va shuni talab qilishni boshlaydi davlatdan. Mana shunaqangi statusga chiqadi. Shu paytgacha internet faqat kimga kerak bo'lsa, shularning xonadonida bo'lish kerak bo'lgan. Bo'ldi. Kimga ehtiyoj bo'lmasa shart bo'lmagan. Internet ulanishga harakat ham qilmagan, kerak bo'lsa telefonida mobil internet yoqmagan ham, chunki unga kerak bo'lmagan. Lekin pandemiya shuni ko'rsatdiki, yo'q, har bir fuqaroda internetga ulanish huquqi paydo bo'lishi kerak. Huquqi, bu huquq bo'lishi kerak. Ajralmas insonni huquqi bo'lishi kerak. Davlat mana shu huquqni ta'minlab berish kerak har bir fuqarosiga. Ya'ni statusi shu darajada oshib ketdi. Va bu fikrni juda ham qo'llab-quvvatlayman. Haqiqatan ham internetni mana shu O'zbekiston fuqarolarini birlamchi ehtiyojlari paketiga qo'shamiz endi. Qo'shishga majburmiz, boshqacha yo'li yo'q buni. Busiz davlat rivojlanmaydi. Busiz jamiyat olg'a siljimaydi. Mana misol uchun bittagina Buxorodagi o'sha to'fon dovul paytida aloqa uzilib qolganligi natijasida misol uchun Qorako'l tumanidagi butun aholi haligi jamoaviy bo'lib juda massiviy bo'lib hammasi qirlikka tepaga chiqqan. Nimaga? Chunki og'zaki mishmish tarqagan, sel kelar ekan degan. Aslida hech qanaqa sel yo'q. Bu haqda internetda darrov haligi xabarlar ham chiqdi. Sel yo'q. Qo'rqmanglar degan. Lekin internetga imkon yo'q. Birorta odamda aloqa chiqmayapti, antenna yo'q. O'qiy olmayapti. O'qimagandan keyin nima bo'ladi? Hamma ishonadi. Tekshirish imkoniyati bo'lmagandan keyin, ishonchli xabarni umuman dunyodan uzilib qolgandan keyin, keyin butun aholi karantin qoidalariga buzib bo'lsa ham bitta traktorni telichkalarida kerak bo'lsa, 50 lab, 100 lab odam hammasi o'sha tepalikka qirga qarab intilgan. Bunda fuqarolarning aybi yo'q. Bunda mana shu infratuzilmani yaratib bera olmagan mutasaddilarning aybi bor. Demak, O'zbek internet bu O'zbekiston fuqarolarini birlamchi ehtiyojiga ega, birlamchi ehtiyoj talab etadigan huquqi, bu huquq bo'ldi. Mana shuni ta'minlab berishga majbur. Qanaqa ta'minlashini marhamat o'ylashdi mutasaddilar. Necha yilda, qanchada tezroq uddalashimiz kerak hammani. Hech bo'lmasa anu 5G o'rnatamiz. Haligi eng dunyodagi eng tez internetni olib kelamiz degan gaplarsiz hech bo'lmasa 3G bilan hamon ta'minlab qo'ysa oldin birlamchi bosqichda. Ya'ni bu ham haligida hani o'rtacha oylik ish haqi bizda 2.5 million so'm deydi misol uchun. O'shanga bitta haligi bor, karikatura bor. Ya'ni o'rtacha oylik ish haqi qanaqa hisoblanadi? Hammani oladigan oyligi qo'shib chiqiladi, bo'linadi. Kimdir 500 ming so'm oylik oladi, kimdir 10 million so'm oylik oladi. Lekin davlat o'rtacha oylik haqi 2.5 million chiqadi. Shuning uchun karikatura bor. 2 kishi o'tiradi, bitta anu tovuqni oyog'i bu yoq suyagi chiqib turgan, oyoq qismi, go'shtli qismi Alisher yonida turibdi, suyak qismi meni yonimda turibdi. Ikkalamiz ham lekin go'sht yeyapmiz. O'rtacha statistikada shunaqa. Ya'ni bizaga anu yolg'ondakam O'zbekistonda o'rtacha internet tezligi falondaqa degan statistika kerak emas. Chunki kimdir Evo ishlatadi yoki undan ham tezroq haligi 1 GB tezlikdagi yoki bo'lmasam 100 MB tezlikdagi internet ishlatadi, lekin kimdadir 100 KB ham chiqmaydi. Kerak emas unaqa, bizga o'rtacha statistika. Hammani hech bo'lmasa oldin 3G bilan ta'minlab qo'ysin-da, keyin ketdik u yoq 4G ga sekin-sekin, 5G ga sekin-sekin. To'g'ri, bu 3G bilan ta'minlash kerak degani bu 5G ni to'xtatib qo'yish kerak degani emas, lekin
bizga shunaqa muqobil kerak, ya'ni hammani internetdan ta'minlash kerak. Bu o'zbekistonliklarni hukumatdan talab qiladigan huquqiga aylanib bo'ldi pandemiyada. Ruxsat bersangiz, men mana shu fikrga endi shu sohani yaxshi tushunadigan mutaxassis sifatida bir taklif bir narsa aytmoqchiman. Men kimidir oqlash yoki boshqa narsadan yiroqdaman, lekin tanqid qilish albatta bu yaxshi, tanqid bu kelajak emas, lekin bu narsani tashkil etishdagi ishlarga, texnik tomoniga ham bir alohida e'tiborni qaratishimiz kerak deb o'ylayman. Birinchi navbatda hozirgi savolga javob sifatida men aytaman, haqiqatan hozir qonunchiligimiz juda ham faol, haqiqiy real voqelikka qarab o'zgarib boryapti. Aprel oyining 30-aprelda adashmasam prezidentimizning alohida qarorlari imzolandi. Aynan mana shu 4699 deyilgan O'zbekistonda raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish, raqamli iqtisodiyot biz internetsiz tasavvur qila olmaymiz albatta. O'sha yerda alohida topshiriq qilib mutasaddilarga belgilab berildi. 2020-21 yillarda O'zbekistonda barcha tibbiyot tashkilotlarida, barcha maktablarda, maktabgacha ta'lim muassasalarida, mahallalarda mana shu internetni ta'minlash masalasida internetni ta'minlash bo'yicha hozirgi kunda juda ham ko'p mutasaddilar shug'ullanadi. Eng asosiy o'sha axborot va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi hisoblanadi. Endi men bu tizimda bu sohada ozgina faoliyat yuritgan, sal tushunadigan odam sifatida bir misolni keltirib o'tmoqchiman. Mobil internet haqida gap ketadigan bo'lsa, endi albatta boshqa internetlarga nisbatan ko'lami kengroq, qoplov qismi kengroq bo'lgan tizim hisoblanadi. Mobil internetda o'sha aynan mobil stansiyalar, ya'ni elektrostansiyalar qo'yiladi, tarqatuvchi stansiyalar va ularni qanchalik foydalanish. Bir misol tariqasida keltiraman, birgina bitta hududda har bitta operator o'zini stansiyasini qo'yishga harakat qiladi. Bitta stansiyani ishga tushirishda nafaqat bu finansiy, ya'ni o'sha moliyaviy tomoni, balki unga kerak bo'ladigan juda ham ko'p protseduralar bor. Birinchi navbatda sertifikatsiyadan o'tkaziladi, uni olib borib qo'yiladi, o'rnatiladi va shu bilan birgalikda iqtisodiy tomonlari ham bor bu masalani. Hozirgi kundagi operatorlarimiz mana endi sekin-sekinlik bilan birgalikda hamkorlikda bitta vishkadan, ya'ni o'sha katta nimadan birga foydalanishni endi boshlashyapti. Buni ham talabga kiritib borishyapti, lekin shu paytgacha faqatgina har bittasi o'zi uchun alohida stansiya qurishga harakat qilgan. Shuning uchun ba'zi bir holatda bilinib qoladi, shaharda u hudud yo bo'lmasa respublika bu hududda qaysidir telefon operatori yaxshi ishlaydi-yu, qaysidir yaxshi ishlamaydi. Bunda olib qaraydigan bo'lsak, ikkalari ham shu radio aloqa bilan ishlaydigan tizimlar. Xuddi shu narsani o'rganish davomida biz Navoiy viloyatida o'shanda ko'rgandik, 2 yil oldingi masala haqida gapiryapman. Bitta stansiyani, bitta vishkadan foydalanuvchilar soni ko'rsatib borilyapti. Masalan, Toshkentda bu minglab odam bo'ladigan bo'lsa, 5 kishi foydalanar ekan. Butun boshlik bitta stansiyada, Navoiy viloyatida. Endi mana shunaqangi holatlarda u operator ham ko'rib chiqib, bu narsani undan ko'ra boshqa yerda qo'ygani yaxshiroq-ku degan masalalar ko'tariladi. Lekin operatorlar uchun butun O'zbekiston bo'yicha qoplan bor degan kerak bo'lganligi uchun bu marketingga xod desagan bo'ladi. Yo boshqa tomondan desagan bo'ladi, shundan foydalanyapti. O'zaro mana shu tizimni rivojlantirishda menimcha qonunchilikni biz to'g'ri yo'lga qo'yib olishimiz kerak har bitta ishni tashkillashtirishda. Buni har bir operatorlar. Endi internet sim orqali kelgan internet to'xtalib o'tadigan bo'lsak, xabaringiz bor, O'zbekistonda o'zini kosmik shu sputniklari mavjud emas, ya'ni o'sha sun'iy yo'ldoshlari mavjud emas. Aynan mana shu tizimni rivojlantirish bo'yicha mana innovatsiya vazirligi ham bir harakat qilib biz yordam berishga tashkillashtirdik. Biz chunki hamkorlikda ishlashga harakat qildik. Alohida mana agentliklar tashkil etilyapti. To'g'ri, bular har birtasi tashkil etilgani katta bir sharoitni yaratishi mumkin, lekin shu bilan birgalikda butun dunyodagi tendensiyadagi i o'sha qo'shni mamlakatlarimiz bilan bo'ladigan aloqalarni ham hisobga olishimiz kerak-da. Bu yerda ancha katta masalalar o'z ichiga qamrab olingan narsalar bor, o'ylayman. Aynan mana shuning uchun provodnoy internet, ya'ni shu internetlarni almashtirishda SSR davridan beri qolib ketgan o'sha uyali aloqa tizimlaridagi simlar, ularni almashtirishga ketadigan umuman xarajatlar, mana shular hammasini hisobga olish kerak deb hisoblayman. Va shu o'rinda o'ylaymanki, ba'zi bir holatlarda balki xususiy sektor tomonidan internetda tashkil etish, xuddi Evo'ga o'xshagan, boshqaga o'xshagan tashkilotlarni ko'paytirish menimcha juda ham muhim masalalardan biri hisoblanadi. Ikki tomoni bor. Asan aka, men shu yerda men ham ozgina perets tashab qo'yaman. Nima muxlislarimiz yozishyapti-da, uzoqqa bormaylik deyshyapti. Qimmat ekan. Mana Qirg'izistondan oddiyma qayim yozdilar. Shunda Qirg'izistonga chiqib kelsam, bizdan palon baravar arzon ekan. Yoki Qirg'izistonlik muxlislarimiz kechagi suhbatlarda ham yozishyapti, bizani internetimiz ham sifati ham yaxshi, sizlarnikidan ancha arzon. Sizlarda hali ham muammomi deyshyapti-da. O'shaning uchun menimcha O'zbekistonning moddiy sharoiti Qirg'izistondan ancha yaxshiroq bo'lsa kerak, qilaman desa,
prioritetni fokusni nimaga qaratishimizga bog'liq. Mana bu yerda ko'p muxlislarimiz yozishyapti. Falon inshootni qurgandan ko'ra balkim birlamchi juda katta fokus berilsa yaxshi emasmi-ekan deydigan narsalar bo'pti. Keyin yana bitta kecha qaysidir suhbatimizda aytishdiki, muammo baribir monopoliyaga ham borib taqaladi. O'ztelekom o'zi mana shu narsani 1 dollar xaridorga va 1 dollar o'sha provayderga sotsa, raqobat teng bo'lmaydi. Bu xususiy provayderlarga ancha yaxshi qilsa, O'ztelekomdan zo'rroq narxda va zo'rroq servisda tezroq hal qilib beradi. Telefon qilsangiz, siz navbatda 46-chi yoki 86-chi deb o'tirmaysiz. 40 minutdan keyin telefoningiz uzilib qolmaydi. Bu uzoqqa bormaylik. Toshkentning o'zida shunaqa sharoit, viloyatlarda shunaqa muammolar undan ko'p deydigan tabiiy nimalar bo'ladi? Shunga marhamat. Mana bitta tomoni muammoni har doim ildiziga e'tibor qaratishimiz kerak-da. Ya'ni faqat haliga yuzaki muammo ko'rinadi bizning ko'zimizga, lekin uni tagida buni poydevori qayerda deb savol berishimiz kerak. Misol uchun, aloqa kompaniyalari antennalarda o'sha aloqa vishkalarini kam o'rnatayotgan ekan. Nega kam o'rnatyapti? Savol berishimiz kerak. Nimada? Bu byurokratiya. Ya'ni bitta aloqa vishkasini o'rnatish bu juda ham qiyin ish, juda qiyin ish. Nima uchun buni yengillashtirmasligimiz kerak? O'zbekiston tarixida bo'lgan-ku o'sha aynan aloqa vishkalarini o'rnatish bilan bog'liq korrupsion harakatlarni biz ko'rganmiz-ku, bu bilan bog'liq sud ishlarini ham ko'rganmiz. Nega bitta aloqa vishkasini o'rnatishda korrupsiya bo'ladi, agar u yengil, oson, tartibi qulay bo'lsa? Demak, juda murakkabki, kimgadir kirish kerak, yalinish kerak, iltimos qilish kerak, tanish topish kerak, 3-4 so'm berish kerak bo'lgan sharoit bo'lgan o'sha paytda. Shuning uchun ham korrupsion tergov bo'lgan. Boshimizdan o'tkazganmiz O'zbekistonda. Demak, aloqa vishkasini o'rnatish birinchidan huquqiy tomondan nima uchun murakkab, nima uchun oson emas? Ikkinchidan, nima uchun bitta aloqa vishkasini o'rnatishni puli, davlatga to'lanadigan puli juda ham qimmat. Mana bu savollarni berishimiz kerak-da. Ya'ni mobil aloqa kompaniyalarini ayblamasdan, senlar kam vishka o'rnatyapsan demasdan ularning ham dardini bilib eshitish kerak. Nega kam o'rnatyapsan? Nima shunaqa katta gigant kompaniya o'zing uchun ularga o'zingiz o'ylab ko'ring, Hasanaga tadbirkor sifatida ularga zo'rku vishkalarni qatorlashtirib tashlasin. Nimaga qila olmayapti? Mana shuni ildizini qidirishimiz kerak. Ikkinchidan, bizda xo'p sun'iy yo'ldosh yo'q ekan internet uchun. Lekin juda ko'p davlatlarda yo'q. Qirg'izistonda. Lekin bu degani O'zbekistondagi internetga sun'iy yo'ldoshi bo'lmagan barcha davlatlarda internet qimmat va internet sekin degani emas-ku. Ularda nima uchun tez? Chunki ularda raqobat bor. Xususiy kompaniya ham bemalol internetda haligisini tortib kela oladi. Davlat bo'lish shart emas. Birovdan so'rash ham shart emas. Mayli davlatdan qanaqadir tegishli sertifikatsiyadan boshqadan o'tib qo'yishi mumkin, lekin bemalol yo'llarini qidiradi. Qayerdan olib kelish qulay? Kaspiydan tortib kelsam osonmikan balkim, yoki bu yoqdan Qozog'dan olib kelaymikan? O'ylaydi hammasini. Nima uchun bizda faqat davlat internet olib kelishi kerak? Nimaga mana? Nega xususiy kompaniyalar bemalol internet tarmog'ini o'zi uchun mustaqil tortib kela olmaydi? Davlat olib kelgandan keyin albatta u Uzmobile yoki O'ztelekom qolgan provayderlarga 1 dollardan sotadi-da, o'zini mijozlariga 1 dollardan sotadi. 1 dollardan sotib olgan provayder uni ustiga xarajatini qo'yib sotsa qimmat bo'lib ketadi. Sog'lom raqobat emas-da bu. Ya'ni bizning muammoni ildizidan, tepadan, o'sha qonunchiligimizdan qidirishimiz kerak. Nima uchun internet rivojlanmayapti? Biz harakat qilyapmiz, biz chiranyapmiz, biz qo'limizdan kelgan barcha ishni qilyapmiz. O'tgan yili internet yaxshilash uchun muncha million sarfladik degan gaplar kerak emas. Malades, zo'r, baraka topinglar, qilyapsizlar, lekin mana bu joylarni ham ochinglar. Sizlarga xususiy tadbirkorlar davlatga bu ko'makchi. Bu dushman emas, bu qaroqchi emas, bu nima deydi, bir o'g'ri emas. Sizlarga ko'makchi, xususiy tadbirkor o'sha aholini ta'minlab bera olmayotgan davlat imkonini qila olmayotgan, ming harakat qilsa ham qiynalayotgan sohalarga yordamchi, ko'makchi. Shunaqa deb tasavvur qilishimiz kerak-da. Yo'q, bizda hamma narsa davlat nazoratida bo'lishi kerak. Hamma narsa monopoliya bo'lishi kerak. Ya'ni hamma narsa emas, endi bo'rttirib yubordim, uzr so'rayman. Asosiy masalalar. Alisher aka, sizga so'z berishdan oldin bir ikkita muxlislarimiz siz ismingizni yozib endi so'rashgan ekan shu mavzuga oid bo'lgancha. Hurmatli muxlislar, hammanglarning ismingizni olib qo'ya olmasak ham mavzuni imkon darajasida sizlarning so'zingizni beryapmiz. Men aytayotgan savolim meni so'zim emas, shu yerdagi muxlislarning so'zi. Xo'p, Ozodbek Zoirov yozyaptilar. Samolyotda uchishni orzu qilishdan ko'ra balondan boshlab
aslında aniq dangal muammolarni numeratsiya qilishni taklif qilardik ve birinchi muammo sifatida PayPal tizimi, ya'ni siz aytganingiz to'lov muammolari va internetni qo'yish. İkincisi Ozodbek Zoirov yozdi. 2 gundan buyon ajoyib suhbatlar bo'lyapti. Rahmat Yoshlar ittifoqiga va hamma tashkilotchilarga. Va hammasining muammosi internet. Bu gaplar ham har doimgidek YouTube'da qolib ketmaydimi? Eng qo'rqitadigan va o'ylantiradigan savol bo'lyapti shu. Alisher aka, sizlarga mana shu yoshlarni nima bilan ta'minlaylik deb shaxsan prezidentimiz shu savolni qo'ygan bo'lsalar, shu 2 gundan keyin nimadir bo'lsa ham mana so'ragan masalangizga yechim deb ayta olasizmi deydigan ma'noda savollar tushdi. Men bitta narsani aytishim kerak, bu yaxshi savol. Haqiqatan ham hozir bizni o'ylantirayotgan. Men biz hozir muhokama qilyapmiz, buni javobi bo'ladimi degan narsada. Aslida o'ylayman, bizning oldimizda hozir shu aynan shu vaziyatga javob beradigan vazirlikni yo o'rinbosari yo misol uchun o'zi o'sha javob beradigan rahbari bo'lish kerak deki, kim bo'lsa ham. O'zining nomidan soat 4 da kelishadi. Men javob berish kerak o'sha odam. Men hozir nimaga bu savolga konkretni javob bera olmayman, sababi Xushnbek aka mana misol uchun o'sha ba'zi bir faktlar bilan tasdiqlab berdilar. Mana shu narsani demak tahlil qilganlar. Menda hali tahlil misol uchun to'liq tayyor emas. Agar tahlilim bo'lsa, men albatta shu hozirgi vaziyatdan o'rganib, Xushnbek aka bilan Olimjon akadan taklif olib, shaxsan vazir o'ziga yetkazaman bu narsani. Yuqori rahbar aytgan bu narsani yetkazish misol uchun bemalol imkoniyati bor. Lekin hozir va men o'ylab turgan narsa bilan aktual narsa o'rtasidagi farqni bilib olishim kerak. Hozir biror narsa deb qo'ysam, bu va'dabozlik bo'lib qoladi, u noto'g'ri bo'ladi. Lekin shuni ishontirib aytishim mumkinki, men albatta vaziyatni o'rganib, nimaga bunaqa, haqiqatan ham nimaga ishlamayapti, Xushnbek aka ta'kidlab o'tganlardagi haqiqatan ham hammasi o'sha raqobat bo'lmaganligi uchunmi? Yo misol uchun haqiqatan ham bir qanaqadir o'ylantiradigan muammolar bormi, yo'qmi degan masala. Lekin savol o'rinli, men hozir ikkita savol bo'yicha ham aytib o'tishim kerak. Buni prezidentimiz adashmasam 24-apreldami deyman. 24-aprelda yig'ilish qilganlarida o'sha freelancerlik bo'yicha PayPal tizim bo'yicha Markaziy bankga topshiruv berdilar, buni o'rganib chiqinglar deb. Internet bo'yicha vazirlikka ham topshiruv berdilar. Endi davlat rahbari, misol uchun davlatda eng yuqori status bilan turadigan shaxs va uni bergan topshiriqni menimcha vazirliklar bajarish kerak. Biz ham shu vazifani eslatamiz yana bir marta. Nima yechilmayapti deb. Yana bitta narsa, M-faktorda mana hozir vazirlikning vakillari kelishar ekan. Endi to'g'ri misol uchun savollarni beringlar, lekin bir narsani tushunishimiz kerak-da. Jamiyat misol uchun endi mana tanqidlarni qabul qilib, misol uchun o'sha narsadan xulosa chiqarib, ayniqsa davlat xodimlari o'rganishni boshlayapti. Hali ham 100% emas, mana Xushnbek ham zo'r bo'ladilar, yaqinda zo'r keys bo'lgan. O'sha ba'zi bir tashkilotlar bilan o'shanda xuddi shunaqa bizni hozir mana vazirlik keladi, to'g'ri savol qo'ygansiz, shunaqa savol qo'yib javob olishimiz kerak birinchi. Keyin yaxshilab tahlil qilishimiz kerak. Vazirlik o'zi xohlayaptimi haqiqatdan? Xohlayotgan bo'lsa shu narsalarni oldiga qo'yganmi yo'qmi? Shunga qarab baho berish kerak. Kelsa mana eslataman albatta. Shu o'rinda yana bir narsani qo'shimcha qilib aytmoqchiman. Haqiqatdan fikrlarda juda ham to'g'ri yo'nalishda ketyapti deb o'ylayman. Chunki men bildirgan fikrda asosiy maqsadi shundan iborat ediki, hozir 2 kundan beri mana ko'ryapman, asosan internetda o'sha boyagi narsalarni, muammolarni qo'yilyapti-da. Biz umuman yoshlarimizga hozir mana shuni ko'plab, mana minglab yoshlarimiz ko'radigan bo'lsa, to'g'ri fikr va to'g'ri savol qo'yishni o'rgatishimiz kerak bo'ladi. Muammo bor deb buni faqat gapirishmaz, balki o'sha muammoni haqiqatan ichki anolariga kirish kerak bo'ladi. Men to'liq qo'shilaman Xushnbek aka fikrlariga, mana Alisher fikrlariga ham. Haqiqatan aynan mana shu xususiylashtirish masalalarini men hozirgi fikrimda ham bildirib o'tgandim. Chunki rivojlangan mamlakatlarda qaraydigan bo'lsak, rivojlangan mamlakatlarda ko'proq xususiy shu sektor vakillari boshqaradi bu narsani, rivojlantiradi, bunga fikr bildiradi. Aynan mana shu narsalarni hisobga olgan holda o'ylaymanki, bu umuman freelancerlikni rivojlantirish, umuman bu bilan bog'liq bo'lgan ekotizimni rivojlantirishda internet qanchalik katta rol o'ynaydigan bo'lsa, xuddi shunday bu umuman yoshlarimizni mana shu tizimda ishlay oladimi, yo'qmi degan bir savolni ham o'zi turdi. Chunki kechagi fikrlarda ko'rdik, mana ishlab turib ozgina muddat keyin freelancerlikka borib yana qaytib kelganlari ham bo'ldi oralarda. Chunki bu narsani hamma ham eplay olmaydi. Bu o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor degan masalalari bor. Shuning uchun o'ylaymanki, bu juda ham muhim. Qanaqangi ma'noda o'sha maktablarimizda haqiqatan beriladigan o'sha ta'lim standartlariga qo'shimchalar qilib, umuman self study degan masalalarni o'rgatib, umuman odam o'zi qanchalik bu narsani qabul qila olishligi masalalarida fikrlarni o'rgatishimiz juda ham muhim deb o'ylayman. Qattan juda zo'r. Bejizmas aslida borib taqaladi o'sha freelancer o'zi nimaga kerak degan savol tegi, o'sha ish bilan ta'minlaydi u. Shunday.
Yoshlarimiz hali borib qattadir majburlikdan mardikorlik qilmasin. Avtobuslarda yonmasin, jamiyatda ichidagi dardni ko'tardilar-da. O'sha dardni ko'tarilganda yana bir turtki, masalan, mana shogirdlarga masalan hammasiga ommatan bir yig'ib bu narsani aytsam, hammasi o'ziga tegishli qismini oladi. Yoshlar ittifoqi yoki mana innovatsiya vazirligi yoshlarimiz uchun mas'ul insonlar. Har birimiz farzandimiz bor, kelajagimiz bor. Albatta bizani aqlimiz yetgan, yetmagan qirralari bor. Hammamiz tan olamiz. Shu yerda o'tirganlar ham boshqa, bizani ko'zimiz ko'rgan, ko'rmagan. Endi o'ziga xos miflar bor, xavfsizlik nuqtai nazaridan, balki eski o'sha tushunchalarimiz nuqtai nazaridan juda o'ta xavfli, hali pichoqqa o'xshab etardingiz-ku. Pichoqning ham xavfli tarafi bor, lekin uni ko'p yaxshi qirralari bor. Buni hali bola yig'lamasa ona sut bermaydi. Bugun bejiz bu mavzuga hamma soha vakillarini qaratmadik. Yuzlab, minglab insonlar o'zlarining fikrlarini bildirishyapti. Hali katta kondan bir kosa tilla chiqqanday, bir kosa bo'lsa ham yaxshi fikr chiqib, kelajakda mana shu uchrashuvlar, mana shu onlayn forumlarda etilgan fikrlar natijasida yana bir pog'onaga o'sishga sababchi bo'lsak, yuzlab, minglab insonlarni bir xayrli duosiga Ramazonda yomon pandemiya sabab bir yaxshi nimalarga natijalarga sababchi bo'ldik degan fikr bo'lamiz. To'siqlardan tashqari yana nima yechimlar, yana nima tavsiyalar bor? Mana bugun hali men pravilno ili chesno dedi-yu. Nimalarga e'tibor qaratishimiz kerak? Chunki hozir mana yarim soatdan keyin men gapim ichimda qolib ketdi, yo men mavzular qolib ketdi degan fikrlar bo'lmasin. Nima qama? Ruxsat bersangiz, men kecha mana Hilola opani shu yerda bildirgan fikrlardan kelib chiqib, o'zim degan bosh sharoitdan boyiga narsa aytmoqchiman. Freelancerlik masalasi haqiqatan bu faqatgina shu IT sohasida bo'lmasa dizayn sohasida emas, balki oddiygina hozir biz maktabimizdan xuddi shu narsadan foydalanyapmiz. Yuristlarni freelance orqali foydalanish, buxgalteriyani freelance orqali foydalanish. Men xuddi shu masalada boyaga aytib o'tgan fikrimni aytmoqchimanki, O'zbekistonda ichida ham freelancelikka talab rivojlanishi, talabgorlar tadbirkorlar tomonidan talab rivojlanishi degan masalada bo'lmasa, davlat tashkilotlari tomonidan bu narsani rivojlanishiga bir imkoniyatni yaratish kerak deb o'ylayman birinchi navbatda. Bu yilgi davlat dasturida ko'pchilik mana hozir endi mana ko'pchilik e'tibor berib qarab shu fikrlarni bildirishyapti. Shu paytgacha men o'zim mana IT sohasini mutaxassisim, mexatronika sohasi mutaxassisi sifatida aytaman. Davlat tashkilotiga yaxshi IT-shnikni ishga olish juda ham qiyin. Chunki ko'p holatlarda IT-shniklar masalan o'zim ham bilaman, yo talaba bo'ladi, yo bo'lmasa diplomga ega bo'lmaydi, yo bo'lmasa boshqa sohada ana bo'lib turib ozgina muddatdan keyin o'rgangan bo'ladi. Lekin uni davlatga ishga olib, uni yaxshi oylik to'lash bo'yicha bir muncha qiyinchilik, to'sqinchiliklar bor. Aynan mana shu narsani oldini olish bo'yicha raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish davlat dasturida belgilab berildi 2020 yildan boshlab turib, IT o'sha raqamli iqtisodiyotga kerak bo'ladigan mutaxassislarni sohasidan qat'iy nazar ishga olish, diplomidan qat'iy nazar ishga olish imkoniyati yaratib berildi. Hali buni ko'pchilik davlat tashkilotlari men bilishim bo'yicha hazm qilib olgani ham yo'q, hali o'zini faoliyatida foydalanadigani ham yo'q. Men o'ylaymanki, mana shu masalalarga ham e'tiborimizni qaratishimiz kerak deb o'ylayman. Ikkinchi yana bir alohida e'tiborli narsa shuki, freelancerlik masalasi hozir fikr bildirib o'tganda, haqiqatan O'zbekistonda mana ko'pchilik tashkilotlar, tadbirkorlar umuman shu sohada fikr yuritganimizda yaxshi programmistlar yetishmayotganligini yo bo'lmasa aynan kichkina uski soha mutaxassislari yetishmayotganligini bildirishadi. Ko'p holatlarda sabab O'zbekistonda mana men programmistman yo bo'lmasa men startapchiman deb chiqadigan yoshlarimiz juda ham ko'p, lekin o'z asl shu narsani ma'nosini tushunmaydigan yo bo'lmasa to'g'ri darajaga yetib bormagan darajada bir fikrni bildiradiganligi, biror bir vazifani berib, o'sha kerak bo'lsa pulga ham qildiramasiz qila olmayotganligini ham ko'rishimiz mumkin. Bu ularning aybi emas albatta. Bu ularga shu to'g'ri imkoniyatni yaratib berish bo'yicha. Maktabda 11 yil dars beriladi bolalarga, har birtasi o'rganib chiqishadi. Bu juda ham yaxshi, kerakli bo'lgan bilimdan olishadi. Lekin keyinchalik qancha bu foydalaniladi degan masalada menimcha Alisher Zafarovich meni qo'llab-quvvatlaydi. Xalq ta'lim vazirligida mana aynan o'zlari mutasaddi bo'lganlar qo'shimcha ta'lim masalalari. Hozir qo'shimcha ta'limga ham alohida e'tibor berishligi. Bu nafaqat maktabda, balki umuman maktabda ham, universitetda ham o'qimaydigan yoshlarimiz agar bir yaxshi tahlil qilib chiqsak, ularni soni ham juda ham katta. Aynan o'sha yoshlarimizni o'rgatish, band qilish masalasida davlat dasturi yana bir o'sha bandida belgilab ketilgan mono markazlarda mana tashkil etildi Mehnat vazirligi huzurida mono markazlarda ularga kasbni o'rgatish. Shu bilan birgalikda har bir tumanda tashkil etilyapti raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish markazlari va hududlarda hozir mana Yoshlar ittifoqi bilan hamkorlikda biz e'tibor qaratmoqchi narsani tashkillashtiryapmiz yoshlar texnoparklari. Aynan mana shu joylarda
maktabdan, universitetdan tashqari kerak bo'ladigan bilimlarni o'rgatish masalasi. Chunki o'sha eng rivojlangan mamlakatlarda o'rganib chiqadigan bo'lsak ham, albatta ular maktablarda har birtasi coding bilan boshlamagan. Boshlanishida bu talab o'zgarganiga qarab ta'lim tizimi ham shunga qarab moslashtirib borilgan. Eng asosiy masala. Shuning uchun o'ylaymanki, hozirgi navbatda hududlarda ayniqsa, nafaqat Toshkentda, chunki hududlarda ham juda ham ko'p iqtidorli yoshlarimiz bor, ularni o'rgatishga ishlarni tashkillashtirishimiz kerak bo'ladi. Alisher aka, siz so'zni boshlashingizdan oldin yana muxlislarni yo'nalishini berib qo'ying. Yaxshi savollar tushganligi uchun shu mavzuku, lekin Ozodbek Zoirov yozibdi-lar, internet, programmistlik, bular hammasi bekorchilik emas, bir payt odam bolalar internetda o'tirib nima qilsa, o'tirsam kompyuterda bor, molga qara, bor nimaga qara deydigan haligi eski fikr tushunchalar bo'ladi. Aslida hozirgi kunning talabi ekanligini, ayniqsa qishloq odamlariga qanday yetkazish rejalari bor, televideniyadan foydalanib ko'proq propaganda qilish kerak emasmi? Mana lazakam zo'r gap aytdilarki, 90-yillarda, 2000-yillarning boshigacha Belarusiyani shu Amerikada, AQShda nima pasovli bo'lgan odam shuni olib kelib davlat siyosati darajasigacha shu narsani qilganki, kartochkaga kelib boy bo'lmaysan. Kompyuter sohasini zo'r o'rgansang, uyingda kansan ertagida o'tirib bemalol 1000 dollar, 2000 dollar pul topasan deydigan g'oyani xuddi bugun koronavirus salib tefal yoqsa ham gapirardi-yu. Shu darajada bir nima bo'lganidiki, bugun Belarusiya kartochkaga Belazdan ko'ra IT sohasidan juda milliardlab pul topadi degan misollarni keltiruvdilar. Menimcha bu siz yo'nalishingizga juda yaqin. Marhamat. Husayn aka, to'g'ri savol, chunki bu bu qonun, qonunosti hujjatlari, infrastruktura savollari, misol uchun bularning hammasi rivojlangan davlatda berilishi, ta'minlanishi kerak bo'lgan misol uchun sharoit deb qabul qilsak, ikkinchi qismi bor buni, bu misol uchun matonat yoki qanaqadir bir yo'q imkoniyatda imkoniyat topish deb qaraladi. To'g'ri, bu misol uchun davlat xodimi sifatida men buni gapirishim balkim noto'g'ri eshitilishi mumkin, sababi biz ko'proq bu infrastrukturaviy masalalar yaratib beriladigan imkoniyat sifatida aytishim kerak, lekin yoshlar ittifoqining raisi sifatida, yoshlarni qanaqadir bir kichkinagina aytaylik tashkilotida bir lider sifatida yetadigan bo'lsam, bu sohani rivoji uchun eng katta kuchi ruslar talchoq deydi. Community beradi. Turtkuni community, jamiyat beradi. Jamiyat deganda men umumiy jamiyat aytmayapman. Ya'ni mana Kremniy vodiysi deyshada, o'sha Kremniy vodiysida ham, o'sha Silicon Valley deyshada. Silicon Valley'ni ham community shakllantirgan. Misol uchun o'sha Hewlett Packard kompaniyasi ishlab chiqargan bo'lsa, buni davlat qilib bermagan-da, davlat infrastruktura sababchi bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin bu community'ni, umuman Silicon Valley'ni paydo bo'lishida biznesmenlarning asosiy o'rni bor. Ya'ni bitta odam kelib shu ishiga, ikkinchi biznesmen borib, o'sha community'ga qo'shilgan. Mana shu jamiyatda bo'lsam deb. Shuning uchun ham Steve Jobs kinosini ko'rsangiz, 1975-yilda o'sha MIT'da universitetda, o'sha vaqt MIT Stanford'da adashmasam, Stanford'da 75-yilda o'zining produktlarini olib chiqib pitching qilyapti. Pitching 75-yil. Bizda hozir 2020-yil keldi, lekin men universitetda pitching maydonini borligini bilmayman, deyarli yo'q bo'lsa kerak, balkim bordir yo'q. Juda ham kam bo'lsa ham. Pitching maydonlari hali bizda yo'q-da, o'zining mahsulotini sota oladigan maydon. Mana shu pitching maydonlarni tashkil qilish uchun tadbirkor mana bitta o'zimiz bilamiz, mana shu o'ziga 1 milliardga yaqin pul ketgan. Xuddi shunaqa. Endi Hasan aka, yangi joylar qolmadi. Davlatda resurs bor. Tadbirkorlar, mana bu xos ijtimoiy loyiha e'tibor qilganmisiz 2-3 yildan beri. Davlat GCP ko'rinishida yoki haqiqatan tashabbuskorlar bilan qanaqadir hamkorliklarni yo'lga qo'yish rejasi bormi? Sizlarda resurs bor. Sizlarda resurs bor. Men bir fursat kelganda hali innovatsiya vazirligiga 5-6 tosh otganmiz, biz mana shuni innovatsion loyiha deb berganimizda atkaz qilishgan. Mana innovatsiya vazirligi yonimizda turibdi. Bu innovatsion emas, ijtimoiy emas deb oxirgi turga o'tgan joyda atkaz qilingan loyiha, ijtimoiy loyiha. O'sha uchun mana resurslar qanaqa ishlatilyapti, buni ham aytinglar, gap kelganda bir yoritsak ajab emas. Men tugata olaman, birinchi keyin olimjon akaga o'zlariga alohida so'z beramiz endi. Bulardan maxsus story deydiku, maxsus anaqa ekan, hikoya ekan. Endi qisqa tarafi mana Hasan aka, community dedim-ammo, biz community'ni shakllantirish uchun boya aytgan savollarga javob. O'tgan yili Digital Generation degan raqamli avlod degan loyihani e'lon qildik. Ya'ni bu loyihaning maqsadi nima edi? Eng chekka hududlardan iqtidorli bolalarni saralab olib, xudoga shukr, hali bu sohada menimcha unaqa bir intrigali bir korrupsiyaga aralashgan yo'nalishlar kam, chunki IT'ni biladigan, bilmaydigan bolani tez farqlab olsa bo'ladi. Ularni kimdir jiyani, amaki tog'a degan narsa bo'lmaydi debdi.
biz şunu yığdık de bolalarni olib kelib, ularni lagerda o'qitdik. Menimcha adashmasam 100 dan ortiq edi, adashmagan bo'lsam balki 200 ta edi. 100 dan ortiqroq bolalarni olib keldikdi har bitta viloyatdan. O'sha bolalar kelib lagerda eng kuchli specialistlardan bilim o'rganishdi. 3 kun, 4 kun ichida juda ko'p narsani o'rganib, o'sha bolalar elchi sifatida o'zining tumanlariga qaytib ketdi. O'sha joyga borganda har bitta bola o'zi kichkinagina boya etgan jamiyatini kamiyetini shakllantirishni boshladi. Ya'ni sen uyda o'tirib grafik dizayner sifatida $50 pul topsang bo'ladi. Mayli, u misol uchun 15-16 yoshli hali maktabni endi bitirayotgan o'quvchi uchun bu katta yutuqdi. Misol uchun boya savol bo'ldi-ku, kompyuterda o'tirib nima qilasan sen kuni bilan degan savol uchun bu juda katta javobdi. Agar o'sha bola misol uchun uyda o'tirib $500 topa olsa, agar endi boya infrastrukturaga savollansa, chetga sursa edik. Men uni his qilib turibman borligini muammolar. O'sha muammolarni oldida ham shu bola $500 topsa, bizda zo'r gap bor-ku. Misol uchun bitta yigit, men o'zim endi misol uchun chekka hududdanman, o'zim ham Jizzax tumani, hozir Sharofshayx tumanida, Qahramon qishlog'idanman. O'sha qishloqda bizda nima bo'lgan? Mahalla fuqarolar yig'ini bizda bitta odam Rossiyaga ketsa, misol uchun aytaylik, meni o'rtog'im deylik. Men o'rtoqlarim ichida taxminan 2 ta maktabda o'qigan bo'lsam, 99% oliy ta'limsizlik kirmadi. 50%dan ko'proq Rossiyaga ketgan. Rossiyada ishlaydi. Men o'rtoqlarim bilan har doim aloqada bo'laman. Ya'ni mana shunda yashaymiz. Sabab nima desangiz, bitta o'rtog'imiz ketgan, $500 pul topgan, uyga jo'natgan $300ni. Qo'shni o'sha meni o'rtog'im onasi eshitganda, "Sani o'rtog'ing ketdi, uylanishing kerak san ham." Endi bor, san ham borib o'rtog'ingga o'xlab $300 jo'nat deganda. $300 topgan uchun uni jo'natgan Rossiyaga. Ya'ni o'sha imkoniyat bor-da, haqiqatda pul topyapti-da, uyni remont qilgan, mashina olgan, o'qigan, boqigan. Maqsad amalga oshyapti. O'sha bola shuncha Rossiyaga ketdi-da, uni orqasidan yana 10 ta ketadi baribir. Success story. Success story to'ppa-to'g'ri. Mana success story bo'ldi. Success story tepada emas, pastda qishloqda bo'lyapti-da. Success story bo'ldi, u bola ketdi, orqasidan yana 10 ta ketadi. Xolisim xolimisizmi? Biz xohlagan narsa ham mana shu digital generation bo'shagan loyihada success story'ni bor kuchimiz bilan birlashib bo'lsa ham yetishimiz kerak. Mana shu bolani qo'llab-quvvatlar, shu bitta bo'lsa ham namuna bo'lsin tumanida. Uyda o'tirib, misol uchun aytaylik Abdurahmonning o'g'li bizada mahallada gapirishadi-ku, uyda o'tirib $1000 topar ekan mana. Asan ne topmaysan degan savol bo'lsa, shuni bizga yordam bera olsaylik, hozir maqsadimiz shu. Xudo xolasa loyihalarni shunga yo'naltiryapmiz. Har bitta hududga mana raqamli loyihalarni qo'llab-quvvatlash uchun Yoshlar ittifoqi grant e'lon qiladi. U misol uchun oddiy Telegram kanalida kitob o'qib berayotgan bola bo'lishi mumkin. 6000, 7000 o'zining podpischisi bor. U misol uchun bitta maydon yaratmoqchi bo'lgan bitta boladir. Aytaylik 15 million pul kerak. Uni ham qo'llab-quvvatlaymiz biznesmenlar uchun. Hozir biz shunaqa bir 100 g'oya nuqta o'zi degan platforma shakllantiryapmiz. Imenni O'zbekistonda mana shu sohada freelancerlikni, mana shu sohani tez yurg'izib olish uchun nima 100 ta g'oya bor. Unga Xudo xolasa Yoshlar ittifoqi juda ko'p qo'ldan kelguncha yordam beradi. Bu raqamli loyihalardan tashqari. Lekin qisqa qilib boya savolga javob beradigan bo'lsam, qachon bizda shunaqa bo'ladi desangiz, boya aytgandek Yoshlar ittifoqi mas'uliyatni bo'yniga oladi, men javob beraman. Xudo xolasa jamoam bilan, yoshlar bilan biz bitta komanda bo'lib, mana shu freelancerlarni bir qahramon sifatida olib chiqishni ko'rsatib berishimiz kerak. Televideniye, ijtimoiy tarmoqlar, internet bo'ladimi, misol uchun boshqa joyda bo'ladimi, qishloqda bo'ladimi, uni ko'rsatish kerak. Xalq bilsa, eshitsa, o'zining qahramonlarini tanisa, bu tabiiy bir qanaqadir harakatga aylanib keladi. Shu o'rinda Olimjon akamga so'z berishdan oldin News.uz degan muxlisimiz rasa kinoyali gaplar bilan tekizib mana urushib beryaptilar, bizani ham savol beringlar, tanish bilish qilmasdan dedilar. Alisher aka, mana shu aytgan savolingiz, fikringiz davomi sifatida bular yozyaptilarki, xalqaro freelance saytlar ko'p, mana kecha aytib o'tildi, rossiyalik saytlar, amerikancha saytlar, Ukrainada boshqa nima saytlar ko'p, lekin hozir bizani o'zbek farzandlari uchun o'zbek tilida shunday vositachi sayt yaratilsa yaxshi bo'lardi. Menimcha o'zi bugun kechagi mavzularimiz ham shunga qaratilgan, shunda til bilmagan fuqarolarimiz, o'zbeklarning farzandlari ham bemalol qo'ldan kelgan ish bilan pul ishlash imkoniyati tug'ilarmidi? Shu ko'rsatuvimiz boshlashdan oldin nimadir jamoadagi bolalar qaysidir saytlarni yaratilgan ekan, oddiy bolalar ham yaratgan, adashmasam Yoshlar ittifoqining jamoasi bilan birgalikda ham yaratilyapti. Shu mavzuni yoritsangiz. Bu mavzuni ikkita qismga bo'lsak bo'ladi. Ya'ni davlat yaratadigan platformalar va xususiy sektor yaratadigan platformalar o'rtasidagi farq. Bizga hozirgacha 3 ta mana shu loyiha bo'yicha tashabbus kelib tushdi. Bittasi tuwork.uz, yana bittasi giglancer.uz, yana bittasi infoshop.uz. Men eshitganlarim shu 3 tasi. Ya'ni bizga aloqaga chiqib,
shu loyihani qo'llab-quvvatlanglar deb aytishdi. Rostdan aytaman, men misol uchun juda ochiqligini yaxshi ko'raman. Mana Toshkent shahri raisi ham bu tablazaga bizni ham yoshlar ittifoqi ham bitta tashabbus qilsin deb aytdi. Men rosa qarshi bo'ldim. Kerak emas, chasin sektor qiladigan narsani nima qilasan qilib, undan ko'ra ularga ularga yordam ber. Shunaqa desam, mana Hasan aka bilan Husan aka meni ko'ndirdi. Alisher, yo'q, tajriba uchun ham narsani qilishni o'rgatish kerak. Siz tashabbus, umuman mana shunaqa g'oya bilan chiqqan odamlarni men o'zimga dars qilib olganim, bugun qo'llab-quvvatlash kerak. Bu ham tajriba, to'g'ri. Men o'zimni, misol uchun, shahar rais sifatida Abdulazizga rahbar sifatida qarashim mumkin, lekin tashabbus olib chiqqani uchun qo'llab-quvvatlash kerak. Sababi hech qanaqa resurs so'ragani yo'q. Hech qanaqa misol uchun aytaylik, yopiq yo'llar bilan qilinadigan birja tender-menderlarga qancha pulni tikib qo'yotgani yo'q. O'zi tashabbus qilib, komandasi bilan olib chiqmoqchi ekan. O'shanga buni ham yaqinda e'lon qilishadi shu platformalar. Lekin maqsad birinchi o'rinda yana platforma emas. Maqsad talab bilan taklifni bilib olish. Agar talab bo'lsa, taklif beruvchilarni bir joyga yig'ib, loyihani qilib qo'ysangiz bo'ladi. Yoshlar ittifoqi ham chekkada qarab turmaydi. Mana shu 3 ta platformani ham biz qo'llab-quvvatlash uchun media platformalardan yordam beramiz dedik. Xudo xolos hozir reja qilyapmiz. Ularni aylantirib, mana Xushnibek ham bu ishni boshlab bo'ldilar o'sha. O'zlari aytib beradilar hozir. Biz mana shu narsani qo'llab-quvvatlash reja qilganmiz. Xudo xolosi bir chekkada qarab turmaymiz. Bo'ladi. Balkim o'sha 3 ta hozir Alisher aytgan saytlarni linkini mana shu videoni ostiga qo'yib qo'ysak yaxshiroq bo'ladi. Kecha bizaga chiqqan mana shu info nima edi? Info shop bugun iltimos qilishdi. Biz aytdik, ko'rsatuv oxirida reklama rubrikamiz bor, albatta uni ham beramiz dedik. O'sha yozib qo'yilsa haligisiga. Chunki bu yerda haqiqatan ham maqsad freelancer rivojlanishi. Aynan bir monopol sifatida mani saytimni targ'ibot qilish emas. Yoki siznikini yoki bularnikini haqiqatan ham mana kecha Husan aka bergan savollarda linklarda shogirdlarimizga aytamiz. Yo bu yerda kommentlarda aytilsa, men ko'rsatuv tugagandan keyin. Ko'pchilik o'zi uchun raqobat bor joyda samaradorlik ham aslida yaxshi bo'ladi. Mana masalan aqlimiz yetgancha qildik, lekin yana bitta yangi blogger kelib, yana bitta infaktorga o'xshagan bir loyiha paydo bo'lsa, bularda mana bu element yaxshi ekan deb biz olamiz. Ular bizdan oladi, yana odam o'zini ustida ishlatishi. Agar olmak xafa bo'lmasalar, hozir mavzu ochilgani uchun shuni davom ettirsam, o'zi oxirida so'z so'raganingizda men aytmoqchi bo'lgan fikr shunaqa ediki, biz hozir vaziyatga real qarashimiz kerak. Ya'ni o'sha Upwork yoki umuman shunaqangi xalqaro freelance platformalariga o'zimizni yoshlarni olib chiqishga chiranishimiz, urinishimiz biroz effekt bermadi. Nega? Chunki u yoqda ishlash tajribasiga, unga aqli yetadiganlar allaqachon ishlayapti shundoq. Undan u yog'iga til bilmasligi, tajribasi yo'qligi va o'zining madaniyati yo'qligi, freelance madaniyati bu haligi madaniyatsiz boshqa ma'noda emas, ya'ni ishlash ko'nikmasi yo'qligi evaziga ular baribir u yerda ko'p ishlab keta olmaydi. Va hafsalasi pir bo'lgandan keyin, bu umuman bo'lmasa ekan degandan keyin uni yana qaytarib bu joyiga olib kirish juda qiyin bo'ladi, chunki bir marta ruh singandan keyin. Masalan, hali bitta zo'r urushadigan xorazm bor edi. Bitta haligi qo'shnimizni hamma xorazlar rosa zo'r urushardi. Charchansa ham urushtiraveribman, bitta bir pacha xorazdan qaytgandan keyin hech qachon shu oldiga bormaydigan bo'lib qoldi, chunki charchatib urushtirib qo'yganman. Ya'ni bir marta ruhini sindirmasligimiz kerak. Shuning uchun hozir biz fokusni ichki bozorimizga bir qaratib olishimiz kerak. Sal bir o'rganib olsin. Buyurtma olgandan keyin unga mas'uliyat bilan ishlash qanaqa? Chetda kechirmaydi umuman. To'g'ri, to'g'ri. Minusga kirib ketib qolishi mumkin. Reytingga tushib ketadi. Ishlash qanaqa? Buyurtma bilan ishlash, umuman hamma mana shunaqangi muzokara olib borish, ya'ni ko'rinmas mijoz bilan qanday muzokara olib borsa bo'ladi, nima qilsa bo'ladi. Shuning uchun mana shu hozir aytayotgan milliy platformalarimizni oldin yaxshilab olsak, menimcha shu sal maqsadga muvofiqroq bo'lardi. Endi men bitta fikr bildiraman, Xushnibek akamga uncha-muncha vaqt qarshi fikr bildirmayman. Yaxshi debatlarda, chunki bilaman-da bilaman. Bitta joyi bor-da, misol uchun maqsad xalqaro platformalarni rivojlantirishdan nima? O'zbekistonga valyuta kirib kelsin. Ya'ni pul kirib kelsa, boya aytdim-ku, boya gapimni chipakka chiqarib qo'yapsiz-da, siz dollar topib so'mda ishlat degan narsada. Yo, uchi, u maqsad bo'lish kerak, oxir o'shanga intilishimiz kerak, lekin o'shangacha mana bitta joyi bor. Mana oddiy, juda ham biznes nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, biz biznes fakt haligidamiz-ku, to'g'rimi? Infa biznes nuqtaridan oladigan bo'lsak, mana xalqaro platforma bor, o'zimizning milliy platformamiz bor. Xalqaro platformada ishlab keta oladigan skillsga ega bo'lganlar soni nechta bizda? Bemalol ishlab keta oladigan, yaxshi pul topa oladigan, 1000 dollar topa oladigan
ve özümüzü bazarda amallab, iplab, sadece kamçılığı bu seyem, bunu su bu seyem, bunu su bu seyem, işlep kete olarak skills kege bu genle sonra ne işte? Bu ikkalesi cüdeyem katta birbirinden fark kıladı. Yani biz doğru, zor bu. Meyat mahcubu geldim, halkara platformuna tohtat koyuyorduk demektemez mi? Barca fokusumuzu halkara karatçımız biraz notoru. Topa doğru. Hazır ki şarabette 70-30 fokusu 70 milliye karatçımız gerek. Aldın sen organı alış gerek. Ne maligini? Ben boks kokşattım. Boks maktabı içkerde rozlarım ki dünyanın ağırlatı yok. Bir tane azı vardı. Bir tane azı yetemem. Hazır boks maktabı hem şuna kızı rozlarım. Kaçan ki bitti adam çetilge çıkar başlarına tartışadı. Şahram kuyvası sülüştür dediğine faydalanın. Hamas. Bitti kızı ucağı var. Neki bu misali keldirdim. Bittesi var başlarına tartışadı dediğine. Kare. Uzun zaman içki platformu Xudo xolasa rivojlantiramiz. Bu bunga misol uchun men ham hech qanaqangi bir qarshilik fikrim yo'q, buni qo'llab-quvvatlaymiz. Qiziq joyi bor, biz tajriba qilib ko'rdik. Tajriba qilib ko'rgan inson sifatida gapirmoqchiman-da. Biz o'sha Upwork'da eng ko'p ishlaydigan odamlar bilan muloqotga chiqib gaplashdik. Kecha bittasi o'sha freelancer bilan gaplashdim. Qiziq fakt-da, Shahboz aka degani balkim ko'rib turgandirlar. O'sha adashmasam qaysidir bankda maslahatchi bo'lib ishlar ekanlar. O'sha inson Daniyada o'qib, tajriba qilib ishlab, Upwork'da juda ko'p tajriba yig'ganda, kecha menga bir taklif berib qoldilar-da. Undan oldin yana bitta shunaqa loyiha bo'lgan. Alisherdirlar. Kelib aniq qilaylik. Qarang, podxod-da u biznesmen, oltin bosh, har doim yechim topadi-da. O'zbekistonda hozir bitta bola kirib, freelancerlik qilib pul topa olmasligi mumkin. Sababi u bilmaydi reglamenti, tartibi, negotiation skills, odamlar bilan gaplashganda narx qo'yish, loyihani uzoqligini qo'yish. Shuning uchun deyapti. Mana portfolyom boy portfolyo, ya'ni ancha odamlar ishonadi. Men kimgadir proposal, taklif tashlasam, qabul bo'lish darajasi baland. Menga agentlik sifatida qarang deyapti. Qarang yechimmi? Agentlik sifatida qarang deyapti. A, lekin men freelancer sifatida bitta o'zim ishlayapmanmi, 100 odam bilan ishlayapman, farqi yo'ku zakazchi kelyapti. Samiy glavniy distansionni yetkazib bera olmanku deyapti. Men 10 ta zakaz olaydi, sizni bolalaringizga beray deyapti. Sizde 100 ta dasturchi bor edi mahallada. Alisher, o'sha sizni bolalaringiz qayerdan topasiz? Vallohi xuddi shu gapni aytmoqchi. Hozir fikrni boshlash, birinchi boshda aytilgan narsa, boyaga aytgan O'zbekistonda ichidagi boyaga ko'paytirmasak, boyaga aytilgandek 10-15 ta 100 ta programmist bilan qolib ketaveramiz. Bilaman. Olimjon aka, ichki bozor to'xtash kerak deyotganim yo'qman. Tashqi bozorga chiqish uchun tezroq yo'llayotaman. Ya'ni biz hozir har bitta bolaga Upwork'da ingliz tilini bilishim kerak. Misol uchun mana buni yozishim kerak, mana buni qilishim kerak deb o'rgatib ulgurmaymiz. Lekin ishchi kuch turibdi-ku tayyor, bor tayyor ishchi kuchini ham ishlataylik. O'sha ishchi kuchi 5 dollardan pul topmoqchi. Sizlar hozir oddiy mana misol Silicon Valley'da nimaga dasturchilar Silicon Valley'dan dasturchilar ishga olmaydi? Sababi ular ko'proq pul to'laydi, ko'p pul ko'proq xohlaydi. Uzoqroq deadline qo'yadi yoki misol uchun loyihani sifatli qilmaydi, injoroq bo'ladi. Shuning uchun outsource qiladi. Belarusiyadan oladi, Rossiyadan oladi. Hindistondan Pokistondan oladi. Nimaga? Sababi boyagi joyi o'zida dasturchilarga bo'lgan ehtiyoj yoki injiqlik baland. Shuning uchun ham ular tashqaridan outsource qiladi. Men aytmoqchi bo'lgan narsa jahon tajribasi. Biz ham Upwork orqali xuddi shu jahon tajribasida ishladik. Misol uchun zo'r portfoliosi bor Upworkchi bormi? Endi Upworkchi deb ketdim. Upworkchi bormi? Biz u orqali ishlash o'rganaylik. Ya'ni ishlamoqchi bo'lganlar ichki bozorni tayyorlab boraveramiz. To'xtab qolmaydi. Boyagi dasturchilar, programmistlar boy aytganmiz qishloqlarga chiqib ixtiyorlarni aniqlash, ular ketaverish kerak bir vaqt o'zida. Men aytmoqchi bo'lgan narsa qarshilik emas, ya'ni tadbirkorlik qanaqa yechim topganini aytmoqchiman. Ya'ni u Shahboz aka o'rnida bo'lsam, men Shahboz aka o'rnida bo'lsam, meni portfoliomni reytingi yuqori Upwork'da. Men o'zimni olgan o'sha reytingda platformadan olgan buyurtmamni boshqalarga outsource qilib bermoqchiman Yoshlar ittifoqi orqali. Lekin Yoshlar ittifoqi taklif etayotgan o'sha outsource ishlaydigan mutaxassis qanaqaligini men bilmayman. Agar men Shahboz aka bo'lsam, men qo'rqaman. O'sha balki u mas'uliyatsizdir. Chunki hech qayerda men portfoliosini ko'rmayapman uni. Men unga ishonib topshirsam, Alisherga ishonsam, Alisher ham unga ishonsa-da, lekin natijada oxirida kim yutqizadi? Shahboz aka, men yutqizaman, chunki meni reytingim tushib ketadi. U reyting ishlash juda ham qiyin. Lekin agarda milliy platformalarimiz zo'r bo'lsa, Alisher aytadiki, aka deydi, misol uchun InfoShop o'z yoki bir narsa freelancer o'zga kiring deydi. Mana mening reytingim deydi 5 deydi.
Mashi zo'r deydi, mashi bola bilan ishlang deydi. Men ham bunda qarayman, Shahboz aka, zo'r deyman. Mana mashi bola kontaktga chiqqanman, yuraverman milliy hali ichki bozorda men dollarda senga haq to'layman. Kel men bilan ishlayman. To'g'ri, to'g'ri. Xuddi shu fikrimdan davom ettirmoqchiman. Bitta fikrda aytmoqchimanki, shunda ekan fikrlarni davom ettirgan holda agar biz ichki tomondan buni hozir tayyorlab, ozgina oddigina hamma narsa tajribada keladi. Kichik-kichik tajribalar bilan o'rgatib bormasak, u keyingi o'sha Upwork'ga chiqadigan, boshqaga chiqadigan bo'lsa ham qiynalib qoladi, bo'lmasa bajara olmay qolish mumkin. To'g'ri, Shahboz akaning profili orqali hozir endi gap ketdi. Shu orqali ishlarni amalga oshirish mumkin, lekin agar o'zimizning ichki bozorda, ichki talablar faqat O'zbekiston ichida ishlab boradigan bo'lsa, u o'zi avtomatik rivojlanib, har qanday freelancer ham, yoshlar ham yaxshi tushunadi bu narsani. Deydi, O'zbekistonda 5000 bersa, undan ko'ra $10 chet elda qildirgan yaxshi deb o'zi sekin flow bo'lib o'sha yerga oqib ketaveradi. Bundan ishlanib ketaveradi. Yana bitta taklifim bor. Uzr aytaman. Qo'shimcha qilaman. Ketyapsizlar, bizga yoqmaydi. Yo'q, qo'shimcha qilaman-da, biz yana o'sha qadriyatga qaytishimiz kerak. Bozorni eng qadimgi qadriyat talab va taklif. Talab va taklif. Ya'ni hozir men yoshlar endi siz yoshlar ittifoqi deb ketdingiz. Yoshlar ittifoqi o'rtada boyagi dalol bo'lmaydi. Ular o'zi tadbirkor IT shirkatlar bilan ishlaydi. Misol uchun zo'r IT kompaniyalar bor, mahalliy reytingda top 10 talik kiradi. Men misol uchun men bilan ishlasam deyotganimni ular bilan so'radi. Top 10 ga kiradiganlar shundan avval ishlar. Yo'q, yo'q, yo'q. Men aytaman 100%. 100% men javob beraman, unaqa emas. Hozir bozorga qarasanglar, baribir IT bozorida yangi kompaniyalar ochilyapti, ko'payapti. Ular baribir xolida ishlash. Mana misol uchun men misol keltiraman. Alisher aka ham ko'rib turgandir. Hozir yaqinda bitta loyiha qilishdi, Alisher Tajiyevlar Uzcard bilan ishlaydi ular. Ular ham xuddi shunaqa prinsipga o'tishni boshlashdi. Ya'ni ular aytayotdi, 20 ta ishimiz bor, 20 ta odamni Upwork'ga qo'ya olmaymiz, lekin biz portfolio yaratib, 2-3 ta odam orqali sifatli kontentni bera olamiz deyapti. Bu men o'ylab chiqqan mexanizm emas. Bu to'g'ri. Bu tadbirkor o'ylab chiqqan mexanizm. Bozor talab. Xuddi shunaqa, bozor qo'llab-quvvatlayotgan taklif. A, bizani ichki platformamiz bo'lsa, bitta yana aytgan mexanizmni qaytamiz. Bozor talab va taklifdan iborat. Agar talab bo'lsa, taklif ishlaydi, taklif bo'lsa, talab. Mening o'zim o'rtog'im bor. Tarjima sohasida O'zbekistondagi eng katta freelancerlardan bittasi. Faqat o'sha Google bilan, Microsoft bilan, Apple va hokazo kompaniyalardan ishlaydi o'zbek tiliga tarjima bo'yicha. Endi ko'pchilik bilmaydi ham uni, o'zini oshkor qilish ham istamaydi. Uni o'zini bitta profili bor. Faqat shu profil orqali buyurtma oladi, lekin qo'l ostida kamida 20 ta, 30 ta tarjima ishlatadi. Ya'ni bu mexanizm zo'r. Lekin u to tarjimon topgungacha ishonchli tarjima topgungacha juda ko'p marta boshi g'urraga tegganda bunga ishongan, u mas'uliyatsiz chiqqan, unga ishongan, u bunaqa chiqqan, ya'ni jamoasiga odam olish uchun ham unda bir ya'ni qo'l mexanizmi, ruchnoy mexanizmi, tadbirkorlik jilkasi ham bo'lishi kerak. Qonuniyat, avtomat mexanizm yo'q. Endi shu joyda bitta taklif bermoqchi edim. Mana agar yoshlar ittifoqi sizni ko'ndirishgan bo'lsa, Hasan aka, Husan aka, bitta platforma qilishga taklifim. Mana shu mahalliy xususiy boshqa platformalar bor ekan-ku, hozir ishlab turgan. Yoshlar ittifoqining platformasi shularni integratsiya qiladigan bitta maydon ham bo'lsin. Ya'ni faqat o'ziniki bo'lmasin-da. Masalan uchun raqobatchi center vazifasini bajarsa, ichida 3 ta 4 ta magazinlar bor. Masalan, xuddi shunaqa. Ya'ni masalan uchun ayrim bilet sotadigan saytlarga kirsangiz, biletga poyst bersangiz, har xil tur firmalarini bir nechta variantlarini chiqarib beradi. Shunaqa qilib, misol uchun info shopdan berilgan buyurtmalar va haligilarni nima deydi, har bir ID'si bilan yoshlar ittifoqi integratsiya qilib bitta maydon bo'lib turursin. Kimdir uni ko'rsin, kimdir buni ko'rsin. Ya'ni alohida bitta bo'lmasin bu taklif. Men 100% qo'shilaman, sababi nimaga 100% qo'shilaman dedim. Xohlamayman, o'sha biz qilgan, misol uchun men biz qilgan Dmitriy Abdulazizga taklif qilayotgan platforma boshqa platformalar bilan raqobatchi bo'lib qolish kerak emas. Ruslidagi ni v koyim zluchi. Hech qanaqa vaziyatda. Sababi agar biz qilgan platforma raqobatchi bo'lib qolsa, monopoliyaga nisbatan harakatlanish boshlanadi. Sababi davlat qachonki o'zini mahsulotini tadbirkorlar bilan teng, misol uchun bozorga yo'naltirsa, juda qiyin xolis o'zini misol uchun imkoniyatlardan kelib chiqib, u anonima deb o'zining imkoniyatlaridan foydalanmaslik. Misol uchun men televizionga Wi-Fi bilan yoshlar bordi. Boshqa bitta platformalar ham bor, bizlar yoshlar ittifoqiniki ham bor, tasavvur qiling. Mani ichimda baribir qaysi birini ko'proq rivojlantirish bo'ladi. Bu oddiy shaxs sifatida yetish kerak, albatta o'zimizanikini. Boshqalarnikini emas. Shuning uchun siz to'g'ri aytdingiz-da, buni
boshqa o'sha platformalar bilan raqobat elementlarini kamaytirib, ko'proq ularni qo'llab-quvvatlaydigan bitta maydonga aylantirish kerak. O'shanda misol uchun siz 3 ta yoki balki ularning soni ko'payar, masalan 10 ta shunaqa freelance mahalliy platformalar bo'lsa, siz 10 tasini PR qilishga, ya'ni ularga yordam berish uchun kuch sarflashingiz bu noto'g'ri. Undan ko'ra bitta hammani nima deydi, birlashtirib turadigan bitta platformaga bor kuchni PR'ni tashlasa, qolganlar ham shu yerdan suv ichar, ya'ni shu buloqdan hammasi suv ichadigan bo'ladi-da. Ko'pchilik baraka topsa bu yerda ham fayz bo'ladi. Albatta, albatta. Shunday. Juda ajoyib suhbat bo'ldi, lekin mana hozir 73 ming bo'pti, 600 dan oshiq zal insonlar tomosha qildi. Yoqayotgan bo'lsa like tugmachasini, yoqmayotgan bo'lsa 1 tinga qimmat desanglar dislike tugmachasini ham bosishni unutmanglar. Bizga bu muhim, ya'ni kommentariyni ham qoldiringlar ko'rsatuv tugagandan keyin. Har bitta ko'rsatuvdan keyin, kechagi ko'rsatuvlardan keyin, bugungi ko'rsatuvlardan keyin pastiga kommentlarni yozinglar, fikrlarni, takliflarni, tavsiyalarni. Hozir Olimjon akam aytgandek, quruq faqat nimani otmaylikda muammoni. Men bu muammo bor. Men hozir Alisher akamning o'rinlarida bo'lganimda, yo Olimjon akamning vakolatlari menda bo'lganda, yo Xushnud akamga o'xshagan 200 ming talik auditoriyam bo'lganda, men bu muammoni ko'tarardim, men bu yechim bilan ko'tarardim deb yozsanglar, bular bajonidir shu narsalarni kommentlarni o'qishadi. Faqat Ramazonda biz izzat nafsga tegish bo'lmasin. Shaxsiyatga o'tish bo'lmasin. Chunki bu yaxshi emas. O'shaning uchun marhamat like tugmachalarini bosib tursanglar, Olimjon aka haliki suhbatimiz bo'linadi, Hasan akam ozgina. Yo, to'g'ri fikr bildirdilar. Hasan akam ichlarida qolib ketgan gapni ko'zi kundamas kundi gapirdi. Mana shu yerda ham gapirib qo'yib, yosh ay o'sha innovatsiya vazirligi 50 milliard pul ajratishgan edi. 50 milliard pul ajratishgan edi mana shu innovatsion g'oyalarni, ijtimoiy fikrlarni. Da bittasida komissiya bo'ldim-da bir yil tadbirkor sifatida, ko'ring, yaxshimi, yomonmi. İkincisi de aytib yo'man, komissiyaga qatnashmayman. Men o'zim sizlarga g'oya bera qolay. Mana shu xudo xolasa ham IT yechim, ya'ni bilimmi? Mana hozir bizani 100 minglab, 100 mingdan oshiq auditoriyamiz bor. Bepulga berish yo'li. Inomat, pulimiz yo'q edi, mayli bitta kamerasimi, bitta narsasimi. Sizga sizlarningki faktor na innovatsion g'oya, na ijtimoiy loyiha, na hech narsa, na startup deyishdi. Mana oddiy kabinetda o'tirib olib, byurokratlarning fikri qanaqa bo'ladi? O'shancha ko'p so'raganlarga unaq qilmaylar deb aytardim. Balkim men adashayotgandirman, Olimjon aka, so'z sizga. Ruxsat bersangiz, bu mana shu nimaga alohida to'xtalib o'tmoqchiman. Haqiqatan yaxshi bo'ldi ko'targaningiz. Men bu narsani aynan o'sha paytda o'zim ham ko'rib, o'rganib, mana shu savollar atrofida qatnashganman. O'zim shaxsan ishtirok etganman muhokamasida demoqchiman. Mana o'zingiz ham qatnashgansiz, komissiyada muhokamasida bo'lib turib, komissiya tomonidan bildirilgan fikrlarni natijasini ko'rganingiz. Endi kim sizga bu startup emas, bu innovatsion emas, boshqa deganligini men ochig'i sal yiroqdaman. Bu narsani qanaqa baho berishganligini, lekin aynan o'sha muhokamada ishtirok etgan inson sifatida shu narsani aytishim mumkin. Fikr bo'lindi o'sha yerda. Fikr ikkiga ajraldi. Fikr ikkiga ajralganda ko'pchilikni fikrida shunaqangi bir anomaliya paydo bo'ldiki, endi to'g'ri tushunasiz bu yerda, xususan hech qanaqangi narsa yo'q. O'sha yerga kelib tushgan takliflar, loyihalar orasida aynan shu taklifda bajarmoqchi bo'lgan odamlar ko'lami qaraldi hamda sizlarda aynan bor imkoniyatlarga qaralib turib, haqiqatan yaxshi fikr, yaxshi anonsi bor. Mana hozirgi kunda biz guvohi ham bo'lib turibmiz. O'sha fikr balki to'g'ri bo'lgandir. Imkoniyat bor demoqchiman. Ya'ni imkoniyati bor inson sifatida, imkoniyati bor tashkilot sifatida deymizmi, qaralib turib, ha, hozir bu loyihaga e'tibor bergandan ko'ra endi paydo bo'layotgan loyihalar, bo'lmasa imkoniyati yo'q bor boshqa loyihalarga e'tibor berish degan nuqtai nazardan qaralgan. Lekin men sizga ochig'ini aytaman, bu nima emas. Paxta qo'yishga boshqa narsa deymiz. Mani o'zim shaxsiy fikrim, o'sha M faktorni poddershka qilishni nuqtai nazaridan bo'lgan. Hali ham kech emas, sizlarda imkon bor. Men sizlarga imkoniyati bor kattakon ko'z klinikasini ham borib ko'rganman, necha milliardlik kompaniyaga undan-da ziyodroq bo'lgan narsaga ham pul ajratgan. Aniq ochig'ini aytaman, subyektivizm bor. Komissiyada o'tirgan odam sifatida aytaman, biz ham xatodan xoli emas, biz ham xatodan xoli emas, lekin M faktor qadriyat atrofidagi insonlarni yig'ib kelyapti. Oxirgacha qadriyat atrofida yig'iladi. Bitta gap, O'zbekistonda mardikordan ko'ra tadbirkor soni ko'proq bo'lsin deyilgan ishga bag'ishlangan nima holat. Hozir oldinglarda 200 kvadratli joyda o'tiramiz, 500 kvadratli joydagi yangi loyihani boshladik. Kamida 2 milliard. Yonda yana 1000 kvadratli joyi ustida mana bugun qurilishlar boshlanmoqda, unga kamida 5-10 milliard ketadi. Keyin kamida 5-10 ming kvadratli joy xab o'sha IT kallalar, talantlar xabi. Bu davlatni boyiga aytgandek resursi bo'lmaydi. Lekin qancha-qancha pullarni yurtboshimiz aytlarki, yeb ketsa ham mayli, qaytmasa ham mayli degan bo'ldi. Bittasi emas, bittasi sotadi.
Mana shu narsalar otganda vijdonan shu lahiga meni qissam tekkan degan narsa "Здесь могла бы быть ваша реклама" deydi-ku. Bu imkoniyatni unutib foydalaninglar, chunki bu yerda siz 100 so'miga hissa qo'ysanglar, yuzlab, minglab, 100 millionlab insonlar baraka topsin. Yoshlar ittifoqi deganda men mazza qilyapman. Kerakli yaxshini sharofati deydi-ku. Yaxshi loyihaga hissanglar tegsa, vijdonan ertaga yurtboshim oldida nima qilding desa, mana shu ijtimoiy loyihada hissam bor degan imkoniyatlar bo'lardi. Mayli, endi bir fursat bo'lganda bu narsani ta'kidlab fursat bo'lganda foydalanib ruxsat bersiz, mana xuddi shu fikrimni davom ettirmoqchiman. Balki bu startup loyihasi yo bo'lmasa startup moliyalashni nuqtai nazardan emas, balki boshqa loyihalar doirasida birgalikda qilsak, men hozir o'zim aytgandek, har bitta hududda bitta yoshlar texnoparkini tashkil qilamiz. Ancha xorazga o'xshab qoldik-da, ikkinchi innovatsiya vazirligi bormasa kerak. Men joyida etam qolaman. Menga eng noxolislik bo'lgan narsa deb bilgan narsam shu yerda komissiyadan o'tgan loyihalardan biri qilib komissiyani dan o'tmasdan 3 loyiha kirib kelganda eng alam qilgan joy bo'lgan. Ya'ni men bu vazir tomonidan berilgan 3 loyiha buni sizlar bilan bo'lmaydi deydigan joy alam qilgan. Mana joy kelganda aytamiz, bu noxolislik bo'lganligi. Marhamat. Bungalarga yana bir aniqlik kiritish kerak. Men ochiqni aytaman, vazirni tarafini olish yoki boshqa tarafda emas, bizga hay'at sifatida olib kelingan takliflarni o'sha ataylab biz vazirlikni o'zi hal qilmasin deb turib pastki pog'onada berib bo'ladi. Endi bu shaxsiy bizdan aytaveringlar. Men ham tanlab qo'yaman. Bir kelib qoldi. Sizda ayb yo'q lekin. Vallada ayb yo'q. Endi innovatsiya vazirligi misol uchun bilmayman, qanchalik sizlar bunaqa vaziyatda ko'p yurganingiz. Buni yoshlar ittifoqi har doim krizisda bo'lganda. Biz misol uchun -60 dan -20 ga chiqdikmi yo'qmi hali bilmayman-da misol uchun. Shuning uchun men har qanaqa tanqidni birinchi o'zi ingliz tilida so'z bor, receptive deyishadi. Ya'ni tanqidlarga ochiq inson, qabul qilish, ko'rish misolida aytishim mumkin. Birinchi o'rinda aytish kerak, menimcha biz mana hozir hamma tanlovlarimizni nima ish qilsaylik, juda ehtiyot bo'lib ko'rib qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi, qayerda qanaqa foydasi tegadi, o'zi qilish kerakmi, yo'qmi degan narsa rosa o'ylaydigan bo'ldik. Sababi internetda o'zi shunday ham misol uchun bizani tashkilotga nisbatan negativ yetarlicha, uni yengish uchun insonga birinchidan bir olam sabr kerak. Keyin bag'ri kenglik kerak. Eshitish, uni gaplashish, muloqot qilish. Ko'ngilga xolama olmasligi ham sanaladi. Ha, xuddi shu narsada. Endi hozir bitta narsa davlat xodimlarini qutqaradi. Ayniqsa yosh xodim sifatida men Olimjon akani yonimga olamanda, endi ozgina ruxsat bersangiz. Men Olimjon akani yaxshi ko'raman. Shu joyini ham aytsam kerak. Men shaxsiy anonim sifatida o'tkazmoqchiman. Aytaman, nimaga biz xudo xolasa bu bo'yicha ishlaymiz. Nasib qilsa mana shu platformani ko'rib, yana qanaqa rivojlantirsangiz bo'ladi. Xatolarni to'g'irlab, ochiqligini 100% maksimal qanaqa ta'minlashimiz mumkin. Nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Boya aytilgandek, trial and error process deydi. Qilasan, xato qilasan, o'rganasan, ketaverasan. Qilasan, xato qilasan, o'rganasan, ketaverasan. Xuddi shunaqa biz ham xudo xolisi birgalikda ishlab, xudo xolisi kelajakda yangi tug'iladigan faktorlarni bitta qismiga aylashga harakat qilamiz deydi. Nasib xudo xolisi. Shundagi nimadir qo'shmoqchisiz? Oxirida bitta shunchaki yana freelance istiqbollari haqida gap ketayotgan ekan. Bitta narsani yaxshi anglashimiz kerak. Freelance bu jismoniy shaxs, ya'ni yakka o'zi mehnat qiladigan shaxs. Bizda O'zbekistonda balkim qonunlarimiz yana bir ko'rib chiqish kerakdir, tartiblarimiz ko'rib chiqish kerakdir. Bizda jismoniy shaxs bilan ishlash ko'nikmasi yaxshi uncha shakllanmagan. Ya'ni biz doim kamida MCJ bo'lsa, YTT bo'lsin, yo'q, jismoniy shaxsga qanaqa bo'lar ekan, uni keyin tekshiruvchi kelsa ham bir dunyo savol-javob bor. Uni plastikga qanaqa pul tashlaymiz va hokazo. Ya'ni agarda misol uchun bitta siz buyurtma berganingizda ikkita taklif kelib tushsa, bittasida YTT bor yoki bittasi MCJ'si bor, bittasida hech narsasi yo'q bo'lsa, siz avtomat ravishda ruhan o'sha narigi tomonni tanlaysiz. Freelance bu kim? Freelance bu asosan jismoniy shaxs, ya'ni u bizda shunaqa narsani sal bir nima deydi, to'siqni, bosimni, bir ruhiy bosim yo'qotishimiz kerakki, jismoniy shaxs bilan ham huquqiy hech qanaqangi muammosi yo'q, bemalol ishlasa bo'ladi. U bilan munosabatlari kirish mumkin. Davlat tashkiloti ham kirisha oladi. Oddiy xususiy tashkilot ham kirisha oladi, ya'ni jismoniy shaxs ham bu shartnomani bir tomoni, teng huquqli tomoni. Mana shu nima deydi, bir bosimdan o'tib ketishimiz kerakda. Biz faqat byurokratlik qilib, MCJ bo'lmasang bo'lmaydi, kamini YTT ochmasang bo'lmaydi degan bir tushunchadan ketishimiz kerak. Shunda istiqbol brend ishonchdek. Qo'shimcha qilib aytmoqchiman, fikrlarga hozir ayni muddatda qonun o'sha project.go.uz'da muhokamada turibdi. Startaplar to'g'risida qonun loyihasi, shuni ishlab chiqib, hozir biz muhokamaga qo'ydik. Aynan mana shu yerda biz boyaga aytgan fikrlarni bildirib o'tilgan qonunda yuridik shaxs bo'ladimi, jismoniy shaxs bo'ladimi, teng huquqda bemalol shu ishlarni tashkillashtirish mumkinligi bo'yicha. O'ylaymanki, agar mana shu qonun loyihasi xudo xolasa qabul qilinib ishga tushadigan bo'lsa, hozirgi aytilgan fikrlarga ancha
bir yordam beradi. Lekin hali oldinga o'tib ketib aytsam ham, biz misol uchun hozir bir loyiha ustida Xudo xolisa endi start berish arafasida turibmiz, ya'ni yuridik freelancelik platformasi. E'lon qilib yuboring. Ancha hali erta, vaqtliroq, ya'ni manzil. Siz ham ko'p murojaat qiladigan ishlar. Aynan o'sha oddiy yurist ham bemalol o'zi jismoniy shaxs sifatida advokatlik kompaniyasi yoki bo'lmasa firmasi, yuridik firma ochmasdan ham bemalol internet orqali kelgan buyurtmalarga yuridik xizmat ko'rsatish. Bu savol shuda, shundayki, mana yurist sifatida nima qilsa, oldi berdi masalalari qanaqa? Xudo xolisa bu ham bo'ladi. Ya'ni biz maqsadimiz shunaqaki, misol uchun davlat tashkilotida ishlayotgan yuristlarimiz ham bor. Juda ko'p yuristlar, malakali yuristlar. Ular davlat tashkilotida ishlagani uchun boshqa joydan ishlolmaydi ham yoki juda oylik unaqa yaxshi ham emas, lekin uni bilimi uvol. Qaysi ma'noda uvolki, u shu bilimlarini faqat o'zini tor doirasida qanaqadir ichki hujjatlarga boshini qotirib yuribdi-da, lekin u jamiyatga foydasiga oladi o'sha bilimini olib chiqsa va shunga yarasha qo'shimcha daromad ham qila oladi. Hozir shu mexanizm ustida ishlayapmiz. Xudo xolasa endi o'ylaymanki, aynan haqiqatdan ham zo'r fikrni bildirdilar. Qanaqangi ma'nodagi hozir aytgan fikrlardan freelance faqatgina bu yoshlar yo bo'lmasa bo'sh yurgan odamlar emas, aynan ma'lum bir ish bilan band bo'lgan insonlar uchun ham qo'shimcha daromad sifatida bir qarab chiqilishi mumkin. Va shu nuqtai nazardan bunga imkoniyat, boyaga aytilgandek, mehnat qonunchiligi hammasini hisobga olgan holda, faqat ishga xalaqit qolmasligini hisobga olgan holda to'g'ri tashkillashtirib berishimiz juda ham katta bir yo'lni ochib beradi va boyagi davlat ishchilari agar freelancerga keladigan bo'lsa, haqiqatdan reyting juda ham baland bo'ladi. Ularda ancha-muncha qobiliyati, tajribasi, imkoniyati bor. Mana hozir o'zim misolda ham aytaman, robototexnika sohasida men hozirgi faoliyatimda unchalik katta foydalanmayman, ancha kattaroq qilaman, lekin skilllar bor. O'sha narsadan foydalanaman. Juda ajoyib suhbat, Alisher aka, Olimjon aka, Xushnudbek aka, mana ko'rayotganlik kecha ham, bugun ham men ketkizgan vaqtimga megabaytimga roziman deb aytibdi. Bu yaxshi narsa-da. Megabayt qadr balandligida. Hammamizni aslida sizlarni ham, bizlarni ham maqsadimiz shu yurtimiz tinch bo'lsin, farzandlarimiz boy bo'lsin. Hatto borib qora mehnat bilan 200 dollar, 300 dollarga bir ota-onasidan uzoqqa ketib, oylab, yillab ketmasin-da shu yerda farzandlarimiz, o'zbekni farzandi hali Belarusdan kam emas. Uyda o'tirib, konsertlar tagidan maza qilib 1000-2000 dollar pulini topadigan narsalarga sababchi bo'lsin mana shu loyihalarimiz. Olimjon aka haligi aytgan gaplarimizni ham ko'ngingizga olmaysiz. Endi bu bir haligi maqsadimiz bitta. Xudo xolasa, men hozir shu yerda ko'p savollar tushibdi. Men xuddi Xushnudbek aka aytgandek, mana shu karantin davrida uyda o'tirganda Hasan aka bizga yana infaktor doirasida yana bir ikkita yangi g'oyalarni o'yladik. Undan bittasini anons ham qildik, Varonka o'zi degan narsa. Bu endi infaktorda har xil insonlarni taklif qilayotgan bo'lsak, xuddi shu freelance sohasida kirib, nimani nimadan boshlasam nima bo'ladi? Hatto mana o'sha faktor ham nima qilsa qatta pulliq bo'ladi-yu, o'sha bolalarning oyligini qattan beradi. Texnikasini qattan beradi. Ha, Hasan akani deksi, Husan akani delisi bor, boqaversin deydigan bo'lish kerak emas. Har bitta loyiha o'zini aravasini o'zi sudrash kerak. O'zini pulini o'zi topish kerak. Shu mavzular agar sizlarga qiziq bo'lsa, suvdani qanaqa oshirish kerak? Qana qilib o'sha freelance g'oyammi bo'lsa ham marketing qilishim kerak deydigan mavzular qiziq bo'lsa, mana Varonka o'zi deydigan yangi loyiha qilganmiz, baraka topsin. Do'stlarimiz ham qo'llab o'zlarining kanallarida e'lon qilishdi. Albatta kiringlar, YouTube kanalimiz, Telegram kanalimiz, boshqa ijtimoiy tarmoqlarni ham ochib qo'ydik. Hozir mana o'zi kecha bugun live translyatsiyada yana boshqa mavzularni ko'tarmoqchi edik. Bu forumdan keyin albatta ko'p savollarni qanaqa qilib monetizatsiya qilish mumkin? Bizani o'zimizni tajribamizdan kelib do'stlashib borishga harakat qilamiz. Mana qo'shimcha qilaman, Alisher aka, Xushnudbek aka, Olimjon aka, sizlarga kattakon rahmat. Har bir gun mana shu onlayn forum freelance istiqboli mavzusiga befarq bo'lmagan insonlar Yoshlar ittifoqining tashabbusi bilan shu yerga kelib biz ochiqmiz. Biz savoldan qochmaymiz, muammodan qochmaymiz, aniqlik kiritamiz. Hali nida razumeni bo'lsa deydi-yu, aslida mana bunday bo'lgan degan narsani endi eshitamiz, qarang. Kommunikatsiyaning yo'qligidandir ham balki. To'g'ri. Hali o'tni gulni ekmasak o't o'zi chiqadi. Uzoq quloq gaplar boshqacha yetkazadi. Keyin holat o'zgarmaydi, munosabat o'zgaradi, qadrdorlarning orasida nimalar bo'ladi. Shu kungacha kelgan mehmonlarimizga mana hozir IT parki rahbarlari Farhod aka ham keldilar. Hozir Xudo xolasa 4:30 da ikkinchi qismi Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi boshqarmasi boshlig'i Timur aka Mashanpin. Adashmadimmi? Timur akamiz keldilar.
Demoqchi ben ki, mana shu savolga biz ochiq bizga. Mana shu savolga bizning ham aytadigan fikrimiz bor. Boyiga o'xshagan noto'g'ri talqinlar. Eng yomon narsa hali dezinformatsiya. Xorazga o'xshab qolmaslik. Juda zo'r nima bo'ldi? O'shaning uchun shu bilan bir qatorda alohida shu loyihaga qadriyat atrofida ko'p insonlar rivojiga hissasini qo'shdi. Do'st bilan obod uying gar bo'lsa u vayrona ham. Kichkinagina joy bo'lsa ham qancha-qancha insonlar keldi. Qancha barakali insonlar kelib, yurtdoshlarimizga o'ziga xos mustaqil planshetkada fikrlarini yoritishdi. Bu albatta sizlarni kelgan nimalar bilan azizlar hamkorlarimizga ham kattakon rahmat. Mana Xushnudbek ham ko'p qo'llab-quvvatlayaptilar. Har kun mana shu bizani u yoki bu munosib bo'lgan nimalarimizni share qilyaptilar. Yoshlar ittifoqi o'zlarini yoshlarga bu bilim bilan targ'ib qilishiga, Kunuz, yana boshqa-boshqa ko'plab mana Asaxiy boshqa-boshqa ko'plab do'stlarim, hozir xayolimizga kelgan kelmagan hamma hamkorlarga albatta minnatdorchilik bildiramiz. So'zimiz yakunda oxirgi fikrlar, xulosalar, tavsiyalar yakunlasak-da, keyin o'zi 1 minutdagi bo'lsa. Qisqa qilaman, taklif uchun rahmat va ilohim bunaqangi loyihalar ko'p bo'lsin. Biz doimo o'zimizni ozmi ko'pmi fikrlarimiz bilan ozgina bir foydasi teg olsa yoki bir aqlimiz yetganicha, aqlimiz yetmaydigan joyi ham ko'p, shu aqlimiz yetganicha bir bilganimizni kimlargadir aytsak, shu narsa bir turtki bo'lsa, o'zgarishlarga biz faqat shundan xursandmiz. Freelancelik rivojlansin, o'zi umuman mehnat bozori rivojlansin. U qanaqa ko'rinishda bo'lishidan qat'i nazar, freelancemi, doimiy ishchimi, mehnat bozorimiz rivojlansin. Shu mehnat bozorimizga munosib mutaxassislar, kadrlar ko'paysin. Niyatim shu. Zo'r. Men Hasanaga xursandman birinchidan. Buni qanchadan beri ayniqsa Xushnudbek bilan mazza qilib gaplashib hozir ayniqsa ichki tashqi bozorlar bo'yicha anchadan beri bunaqa live-da men kim bilandir qanaqadir bir ijobiy bahslashmagan, battle bo'lmagan ijobiy mazza qildim. Olimjon akamni ko'rib ham hozir mana uchalamiz bilmayman, lekin agar sal kattaroq da'vo qilib qo'ysam, to'g'irlab qo'yasizlar, menimcha bizning efirimiz boshqalardan ancha qiziq bo'lishi kerak. Shunaqa shunaqa. Buni muxlislar kommentariy ko'rinishda yozasizlar. Keyin mana shu qo'shiq ovoz bering. Keyin qiziq, men hozir o'zimga bir kashf qilgan narsa, baribir inson ochiq bo'lishi kerak. U qancha qiyin bo'ladimi, u menga ko'pchilik aytadi-ku, misol uchun prima efirlarda o'sha to'g'ri misol uchun inson xatodan xoli emas. Bu misol uchun balkim xato qiladi, balkim bir joyda bilmay bir ish qilib qo'yishi mumkin, lekin eng muhim xulosani to'g'ri chiqarish. Ya'ni ikkinchi marta o'sha xassani yo'qotmaslik. Agar insonda shu xususiyat bor ekan, men shu bizani kuzatib turgan tomoshabinlardan, xalqdan, yoshlardan so'rardim, bag'ri kengroq bo'laylik. Ayniqsa Ramazon kunlarida insonlarga ko'proq yaxshilik qilaylik, bag'ri keng bo'laylik. Mana internetda insonlar bilan qiladigan muomalamizga e'tiborliroq bo'laylik. Chunki bu savob ham olib kelishi mumkin. O'z vaqtida teskarisi ham bo'lishi mumkin. Lekin eng muhimi, mana shu pandemiya davrida bizani nima qutqaradi degan savolni prezident rasul ko'p aytdilar-da, nima qilsaylik, qanaqa bo'ladiki chiqib ketamiz. Prezident zo'r xususiyati bor, tahlil qilib, ochiqlik bilan tez chiqib ketaman deb, tez yig'ilish qilib, mexanizmini olib, o'zlari kirishadi. Menimcha bu narsa endi bosh vazir bo'lganlarda juda ko'p yillar davomida shakllangan bir ko'nikma, skill bo'lsa kerak, tez Sardobaga borish kerak, tez Buxoroga borish kerak, yoki boshqacha tez bitirish kerak. Xuddi shunaqa vaziyatda bizni ham o'ylantiradi, biz davlat xodimlarini ham. Nima qilsaylik, biz xalq hayotini osonlashtirishga, pandemiyada yutqizmasligiga harakat qilamiz. Mana butun respublikada 5 mingdan ortiq volontyorlar bilan mana xayriya markazlarida ishladik, odamlarga oziq-ovqat yetkazib berdik. Keyin mana hozir Sardobada, yo'misol uchun Olotda qurilishida hamma yoshlar ishlab turibdi. Lekin baribir biz o'ylaymizki, bu yetarli emas. Chunki bu umum milliy baribir rivojlantirish uchun, xalqni rivojlantirish uchun yetarli faktor emas. Buning uchun eng muhim narsa bilim olish. Inson agar butun xalqimiz hozirgi kunda bilim olishda davom etsa, o'z ustida ishlasa, qachondir qaysidir muammoni boya aytganimizdek fikrlab yecha oladi. Shuning uchun mana bitta shu maslahatim va oxirgi so'zim bilim olishda fikrlashda davom etaylik. Rahmat. Shuhrat aka, olimjon aka. Yuqorida aytilgan fikrlardan qo'shimcha qilib aytmoqchimanki, albatta mana shu tadbir tashkillashtirilgan tashkilotchilarga har bir alohida o'zim minnatdorchilik bildiraman, chunki qanchalik ko'p biz bu masala haqida gapirsak, bo'lmasa muammoni borligini tan olish yo bo'lmasa shu haqida fikr bildirishni o'zi ham ancha-muncha ishni yordam beradi va shu o'rinda hozirga aytilgan fikrlardan kelib chiqib aytishim mumkinki, oddiygina pandemiya misolida biz o'zimiz kutmagan qanaqa imkoniyatlarimiz, qobiliyatlarimiz borligini ko'rib bormoqdamiz va aynan mana shu masalalarni har bittasi, chunki qaysidir bir insonning hayotiga, umuman davlat rivojiga ham, har bir insonga ham ta'sir qiladigan masalalar bor.
küçük küçük masalalarda bo'lsam hamjihatlikda ishlarni tashkillashtirishimiz. Hozir bir aytib o'tganingizdek, bir-birimiz bilan fikr almashmaganligimizni orqasidan ham tushunmovchiliklar mavjudligini ko'rib turibmiz. Hamjihatlikda tashkil etish o'ylaymanki, har tomonlama, har bitta mana shu ishtirokchiga foyda bo'ladi va freelancerni istiqboli haqida gapiradigan bo'lsak, o'ylaymanki, O'zbekistonda buni juda ham katta imkoniyatlar, juda ham katta o'sish bo'ladi. Alisher aka, Xushnudbek aka, Olimjon aka juda samimiy suhbat bo'ldi. Shu yoshlar bilan davlat sohasidagi yoshlar bo'lsa, xona boshqacha bo'lar ekan. Haligi sof xon kirganligi bilinar ekan. Bu ham bir yaxshilikka deb mana kommentlar bo'lyapti. Hurmatli muxlislar, hurmatli do'stlar, biz Hasan aka bilan aytamizki, har bir bizani uchrashuvimizda, bizani mana shu suhbatlarda ko'p narsani kutmaylik. Shu bugungi uchrashuvdan men o'zimga bitta yaxshi g'oya olsam, bitta yaxshi insight olsam yoki bitta yaxshi yechim topilsa, mana shu suhbatni jamoa bo'ldi, kifoya, ketkizgan vaqtimizga, megabaytimizga, boshqa narsamizga rozimiz deydigan munosabatda bo'lsak, shunda xudo xolasa o'ziga sekin-sekin yaxshilikka sabab bo'ladi. Albatta, bu ko'rsatuv tugagandan keyin ichingizga sizga bugun ko'rsatuvdagi eng yoqqan Xushnudbek ekanmi, 16-minut 18 sekunddagi mana bu gaplari zo'r bo'ldi. Alisher aka, mana bu gaplari zo'r bo'ldi. Olimjon aka, mana bu gaplari zo'r bo'ldi. Yoki men bu minutdagi mana bu gapga qo'shilmayman desanglar ham, timelapsida yozinglar, like bosinglar, do'stlarga bo'lishinglar. Bu loyihalarni qanchalik ko'proq yoshlarimiz ko'rsa, dunyo qarashi o'ssa, biz Infactor loyihasi va Yoshlar ittifoqini jamoasi bugungi qo'ygan maqsadlarimizga erishganmiz deb hisoblaymiz. Ketgan vaqtimiz bejiz ketmadi deb hisoblaymiz. Mana anonsda shogirdlarimiz qo'yib turibdi. Hozir 5 minut tanaffusdan keyin Farhod akam hamda Timur akam bilan suhbatimiz davom etamiz. Aslida bu organizmga o'xshaydi. E'tibor qilsanglar, mana davlat sohasi vakillari, IT sohasidagi vakillar, freelancerga aloqador insonlar borki, soha vakillari borki, qo'limizdan kelgancha, vaqtimiz yetgancha chaqirishga harakat qildik. Aslida to'lov tizimlariga oid mutaxassislarni ham jalb qiluvdik. Shuhrat aka Qurbonov Humo to'lov tizimini rahbarlari ham kelamiz deshudi. Ancha bir imkon bo'lmadimi, fursat bo'lmadimi? Balkim bugun ko'rsatuvlarimiz forumning asosiy qismi davom etsa-da bu mavzu tugamaydi. Hali batafsil alohida yana ichimda qolib ketgan gaplarim bor edi. Mana bu mavzu haqida mana bu narsalarni yoritishimiz kerak degan insonlar bo'lsa, Yoshlar ittifoqi bilan biz har doim hamkorimiz. Hasan aka, mana bu so'zimizni natijasida mana soliq sohasi vakillari bilan, to'lov tizimi vakillari bilan, boshqa yana mutasaddi soha, mana ta'lim vazirligi sohasidagi insonlar bilan ham suhbatni davom ettiramiz desa, albatta biz qo'limizdan kelgancha bu resursimiz bilan hissamizni qo'shamiz. Rahmat sizlarga birga bo'lganingizga. Aziz muxlislar, 5 minutdan keyin yangi link orqali ikkinchi qismimizni davom ettiramiz. Sog' bo'linglar. Rahmat. Zo'r bo'ldi. Karantinmi? Bu bizga xalaqit qila olmaydi. InfoShop endilikda sizga har qanday holat, xohlagan joy va istalgan vaqtda pul topish imkoniyatini beradi. InfoShop bilan siz dizayn, marketing va PR, dasturlash hamda boshqa axborot texnologiyalari, tarjimonlik, matnlar bilan ishlash, biznes, huquq, ta'lim, tibbiyot va shu kabi ko'plab sohalarda yoshingiz, jinsingiz, ma'lumotingizdan qat'iy nazar, ortiqcha hujjatlarsiz o'z mahoratingiz orqali qo'shimcha pul topish imkoniyatiga egasiz. Masofadan turib ishlash va ya'ni freelancer bo'lib pul topish bugungi kunda butun dunyoni qamrab olmoqda. Ko'pchilik ofislarda o'tirib ishlashdan ko'ra freelancerlikni tanlamoqda. Sizchi? InfoShop O'zbekistondagi ilk freelance birja bo'lib, freelancerlar va xaridorlarni onlayn bog'laydigan saytdir. Ushbu saytda xaridor bo'lib ro'yxatdan o'ting va freelancerlar taklif qilgan turli foydali xizmatlardan foydalaning. Yoki freelancer bo'lib ro'yxatdan o'tish orqali o'z xizmatlaringizni a'lo darajada taqdim etib pul toping. Bu sizning imkoniyatingiz va bu imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Hoziroq infoshop.uz da ro'yxatdan o'ting va o'z faoliyatingizni boshlang. Endi hammasi oson.